Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar, muxlislar. Bugun juda qiziq mavzu bo'yicha ko'rishmoqmiz. Fintech mavzusi, fintech, to'lovlar, kartalar mavzusida. Bu mavzu qiziqligi ikkita masaladan iborat. Birinchisi juda qiziq, mashhur ekspertlarni taklif qilganmiz. Bulardan mana Shuhratbek aka Qurbonov va Mumtoz aka Dalimov. Qiziqligi ikkinchi tarafi fintechni imенно tarixini eslaymiz. Fintechni rivojlanish pog'onalarini, hozirgi holatini polностью batafsil gaplashib olamiz. Xush kelibsizlar, hurmatli hamkasblar, Shuhrat aka, Mumtoz aka. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Endi ana gapingizdan qanaqadir oqsoqollar choyxonasi yig'ilgandek bo'ldik. Tarixni eslaydigan bo'lsak, 2000-yillarda Milliy bank ko'p banklar uchun ruschada Kuznetsa kadrov deydi. Alma mater bo'ladimi, Kuznetsa kadrov sifatida juda ham ko'p mutaxassislar Milliy bankdan chiqqan. 90-yillar oxiri, 2000-yillar boshida. Endi to'g'ri Milliy bankdagilar eslaydi, Milliy bankdagi xodimlar Pronstro bankdan chiqqan deb. Lekin men bilganim, masalan, Asaka bank bo'ladimi, keyinchalik boshqa banklar bo'ladimi, ko'p mutaxassislar, ko'p rahbarlarni shunday tarixini ko'rib chiqsangiz, CV-sini albatta bir Milliy bankda ishlab ketgandek bo'ladi. Shuning uchun bu nima deydi, yaxshi maktab. Shu 2000-yilda men nima deydi, birinchi marta qadamni Milliy bankka boshlagan bo'lsam, 2001-yilda ishlasam, Mumtoz aka bilan bitta etaj bo'lmasa ham bitta departamentda, u vaqtda departament bosh boshqarma deyilardi. Departament keyin o'ylab topilgan so'z bizda. Bosh boshqarmada ishlaganmiz, har xil etajda o'tirsak ham o'sha g'aznachilik bosh boshqarmasida birga ishlagan. Mumtoz aka, sizda esa nima bo'lgan? Talabalik yillardan keyin endi o'sha mehnat faoliyatini boshlaganimda Milliy bankka borish men uchun bir qanaqadir juda katta bir stressga o'xshagan holat bo'lgan. Ya'ni o'sha subordinatsiya, o'sha haligi ishni tashkil qilishi, byurokratiya balkim. Lekin shu joyda haqiqatan professional xodimlar bilan ishlashga menga muvaffaq bo'lganman va shulardan bir juda ko'plari hozirgi kunda ham birga boshqa yo'nalishda bo'lsa ham ishlab kelyapmiz. Milliy bank Kuznetsa kadrov degan gapingizga qo'shilaman. Meni birinchi ustozim Rahimbek Ruslanbek Rahmanbekovich, yana boshqa hamkasblarim shu Milliy bankdan chiqishgan. O'shalar bilan keyinchalik Ipak yo'lida juda ko'p paytda birga ishlaganmiz. Endi ana nima deydi, Milliy bank reklamasini qilayotgan ekanmiz. Talabalar uchun, yangi kadrlar uchun o'zi yo'nalishim diplomatiya universiteti tugatgandan keyin xalqaro iqtisodiy munosabatlar bo'lgan va universitetda o'qigan vaqtim o'sha 2-chi, 3-chi, 4-chi kurslarda stajirovka bo'lardi. Ana yozda stajirovka borib ishlardik. De facto ishlardik. Pul to'lanmaydigan ishda 3 yil men 2 yil MITda stajirovka o'tganman-da. Bir safar borib Азиатско-Океанский region управления deyilardi. Ikkinchisi xalqaro iqtisodiy tashkilotlar boshqarmasi bo'ladi. Ikkalasida ham yurganman. Endi nima deydi, diplomat o'qigan hamma MIT ishlash orzu qilardi. Lekin diplom oldim, nimam, stajirovkam Milliy bankka tushib qoldi, chunki o'sha vaqt o'sha valyutniy tizimlar haqida, Bretton Woods haqida bir diplom yozganimdan keyin Milliy bankka jo'natishdi. Sal-pal yaqin kaznachiyst. Stajirovka o'tganimdan keyin yo'q, men MITga qaytmayman deganman, chunki 2000-yillarda, 90-yillar oxiri 2000-yilda banklarda qanaqadir liberal bir qanaqadir muhit bo'lardi. Masalan, tashqi ishlar vazirligi bu qanaqa konservativ tashkilot baribirda, такой monolitniy. Banklar umuman yengillikda bir qanaqadir hozirda движуха bo'lib turgan nimada, Milliy bank tizimi shunaqa bo'lgan o'zi 2000-yillar boshlarida. Esimda bor, Milliy bank birinchi bo'lib bankomat qo'ygan, ana birinchi insiarlar, birinchi bo'lib Western Union bilan денежный перевод qo'ygan 99-yilda, birinchi bo'lib Visa kartasini chiqargan. O'sha paytlarga borgansiz, menimcha shuning uchun qiziq tuyulgan. Adashmasam Siemens Nixdorf degan bankomatlar bo'lardi. Hozirgina NCR emas. NCRdan oldin, значит. Siemens Nixdorf endi hozir ko'rsangiz umuman katta LT ekranli. Endi u vaqtlari sal nima edi. U esingizda bo'lsa bankomatlar odatda yoki valyuta uchun bo'lardi yoki juda ham kam holatlarda so'm uchun bo'lardi, chunki ularning soni ham kam edi. Bilaman, Mumtoz aka, sizlar o'sha paytda juda katta loyiha boshlagansizlar. O'zbekiston bozori uchun bu juda noodatiy yangilik bo'lgan. Yangi ABS dasturiga o'tgansizlar.
u paytda endi hamma insiyaga fitoga o'tish esingizdami abraksis bo'lardi. Abraksisni yashash muddati tugayotgan paytlarida hamma banklar yangi dasturiy ta'minotlarga o'tyotdi. Misol uchun bilaman, bizani Ipak Yo'li bankimiz 2003-yilda to'liq insiyaga o'tib olgan payti bo'ldi. Lekin biron bir joyda chet el ABS dasturiga o'tish birinchi shu Milliy bankda ko'rganman. Menimcha keyingi 10-15 yil ichida faqat shu yagona Milliy bank bo'lgan. Ha, Milliy bankda haqiqatdan ham tashqi iqtisodiy faoliyat portfelida juda katta o'rinni egallagani uchun milliy tizimlarni rivoji u paytda bosh o'sha rahbariyatni qanoatlantirmagan. Chet kompaniyalar bilan ishlash olib borilgan va tenderlar natijasida Temenis kompaniyasi, Shveysariyaning Temenis kompaniyasini u paytda Globus tizimi g'olib deb topilgan va shu loyihaga yangi xodim sifatida va endigina ham back office, ham front office, ham middle office ish faoliyatini to'liq o'rgangan kadr sifatida mani talablarni, ya'ni g'aznachilik bo'yicha hamma talablarni realizatsiya qilish oldidan o'sha formalizatsiyasi uchun jo'natishgan. То есть o'sha loyihaga kirib qolganman. O'sha ishchi guruhga qo'shtirishgan. Da, necha yil bo'lgan bu jarayon ABSga o'tish? Aslida 1,5 yil aktiv faoliyat va undan keyin ikkinchi, uchinchi fazalarga o'tilgan. Unda proof of concept, ya'ni o'sha konsepsiya qanchalik qanoatlantiradi, tashqi faoliyatdagi o'sha Swift bo'ladimi, Reuters bo'ladimi, qaysi tizimlar bilan ulana olish imkoniyatini tekshirilgan va unda shu IT sohasiga kirib qolishimni sababi shu bo'lgan. Fintechga birinchi qadamingiz shu payt. Birinchi qadam. Keyingi qadamlar qanaqa bo'lgan? 2002-2005da Milliy bankda davom qildirganman ishni. O'zi Respublika Milliy bankda g'aznachilik boshqarmasida bo'lim boshlig'igacha ishlaganman. Keyin adashmasam 2006-yillarda bankka yangi rahbariyat kelgan. Fikr paydo bo'lgan. Qaysi ma'noda yosh kadrlarni o'stiramiz, potensial, endi bizda bilsangiz kadroviy rezerv degan narsa bo'lardi. Nomiga siz yozib qo'yishadi, lekin o'sha joy bo'sh bo'lsa ham hech qachon sizni qo'yishmaydi. Yildan yilga o'sha rezerv qilishadi. Siz qaysidir bo'lim boshlig'i rezervida yillab yurasiz, 8 ta rezerv o'zgaradi, lekin sizni qo'yishmaydi. Buni yengitdan ko'rib chiqish maqsadida shunda nimadir bo'ldi, rais chaqirib Xorazmga yuboramiz deyishdi. Endi ya'ni Xorazm viloyatga yuboramiz deyishdi. Endi o'zim Xorazmda bo'lgan uchun Xorazmga yuborishdi. Bu bir tarafdan nima deydi, bankka darrov respublika boshqarmasiga kelganingizdan keyin inglizchada field deydi, ya'ni полевая operatsiya deydi, field activity, ya'ni haqiqiy hayotni borib ko'rib kelgan yerga tushib ketmonni chopgin deshganda. Uslovma ketmon-da, endi ketmon nima emas u, lekin respublikada ishlab o'tiribsan, borib filialda ham ish ko'rib, ish o'rganib, shunaqa reja qilinganki, masalan 1 yil ichida men deyarli barcha bo'limlarda ishlab chiqishim kerak edi. Keyinchalik upravляющийni muovini qilamiz, keyin upravляющий, keyin respublikaga kelib o'sasan degan ma'noda motivatsiya baland. Shunaqa ideya bo'lgan, shu bilan Xorazmga ketdim. Xorazmda aytaman, boshda aur отдел bo'lardi, front office bo'lardi, mijozlar bilan ishlaydigan, valyuta bo'limi bo'lgan, keyin qanchadir vaqt bosh buxgalterning o'rinbosari bo'lib ham o'tirganman. Расходный esingizda bo'lsa, har bitta qog'ozga объявление qo'l qo'yib tekshirib, xullas hamma narsani ko'rsatish. Lekin bir marta eslaganman, o'zim ham shu narsani endi ko'pchilikga kanalda ham yozganman. Bu ko'p narsani o'zgartirar ekan. Haqiqatda biz nima deydi, Milliy bank o'sha Vysotkada 11-etajda o'tirib hayotni bir boshqacha ko'rasiz. Pastga tushib filialga borib mijoz kelganda siz umuman boshqacha ko'rasiz. Bu ya'ni qanaqadir bu haqiqiy transformatsiya aslida shunda bo'ladi. Sho'rtga menga ayting, bular proyektda qatnashgan, Temenis proyektida o'sha siz mijozlar bilan ishlayotganingiz o'sha Temenisda o'tirib? Yo'q, chunki filialni endi bosqich juda ham uzoq tushdi shekilli. Oxirgi filiallar menimcha bir 10 yildan keyin ulandi shekilli, juda ham ko'p bo'lgan. Erta Milliy bankda o'zi ikkita tizim bo'lardi. Siz aytgandek Abraksis bo'lardi, u respublika uchun. Lekin Milliy bank o'zi filiallar uchun alohida tizim qilib qo'ygan, o'zi yozgan, samopisniy. ODB NBS deyilardi. National Bank System, операционный банковский день, операционный день banka, nasionalniy bankovskiy sistema deb xuddi shunaqa qilib o'ziga filiallar o'shanda ishlardi. Ya'ni bankda o'zi iyerarxiya ikkita bo'lgan. Biz u bilan ishlardik-da. Ya'ni bu yerda Temenisgacha hali ko'p edi filial o'tishim.
2004-yilda bitta katta birinchi hujjat chiqqan kartalarni joriy etish bo'yicha 445-vazirlar mahkamasining qarori chiqqan edi. U paytgacha kartalar bor edi, lekin qanaqadir hujjatlar bilan muvofiqlashtirilmagan va bu sanadan boshlab, shu yildan boshlab yangi tizim yo'lga tushirilgan edi. Bizning mahalliy Uzkart tizimi esingizda bo'lsa, duetdan boshlaganmiz. 5-6 yillari o'sha Temenis proyektidan keyin mani chetga ko'proq taklif qilishni boshlashdi. Temenis yo'nalishidan yurdim. O'zbekistondagi voqealardan biroz yiroqda bo'lgan. Qachon qaytib keldingiz? 2011-yili. Lekin uni orasida o'sha kartalardagi muammolarni foydalanuvchi sifatida his qila bildim. Ya'ni ko'chada o'sha men endi bir voqeani eslamoqchiman. Pul tushsa ham u pulni borib Загрузка qilardingiz. Kolonkaga borib yechish masalasida. Bor birinchi albatta uni загрузка qilishimiz kerak. Offline загрузка qilinar deysizda bo'lsa. Duet haqida gap ketyapti. Duet, offline duet. Online 11-yilda paydo bo'ldi. Onlayn kechroq paydo bo'ldi. Lekin duetda haqiqatda shunaqa edi. Endi men ham kartochkada uzoq bo'lganman. Umuman kartochkaga aloqam bo'lmagan. Aytganimdek, valyutный отдел bo'lar, boshqa bo'lar. Lekin kartochkaga nima deydi, ishim aloqasi bo'lmagan. User sifatida, Как iste'molchi sifatida. iste'mol sifatida, undan tashqari endi nima deydi, hech kimga sir emas. Bizda har doim bir qanaqa proyekt baribir najim bilan bo'ladi administrativni. Ya'ni davlat nuqtai nazaridan cashless jamiyat quramiz degan fikr paydo bo'lgan, naqdni yo'qotamiz deb. O'shaning uchun kartani ochib tashalgan, majburlanib 2000-yillarda ham. Bizni filialda eslab turamiz, bankirlar eslaydi har safar. Bizda ham raznaryadka kelardi. Har bitta xodim bir oyda nechta karta ochish kerak. Shu darajaga borganki, men 2004-yilda tug'ilgan o'g'limga 2006-yilda karta ochib berganman 2 yosh bolaga. Endi srok o'tdi-yu, hozir diskovda 2 yoshli bolaga ochib bergan, chunki raznaryadka tushardi-da. Shu nuqtai nazardan qatnashganmiz kartalarga, lekin men vaqt umuman kartaga ham, fintechga ham aloqam bo'lmagan. Как user sifatida qatnashganmiz. Lekin esinglardami, shu paytlar kartaga o'tish, majburiy o'tish jarayonida juda жесткий monetarniy politika bo'lar edi. Naqd pulni ob'yomini, massasini qisqartirish bo'yicha жесткий anaqalar kelardi. Birinchi tomondan, bir tomondan konvertatsiya qisilyotdi, ikkinchi tomondan oyliklar faqat kartaga tushirilsin degan fikrlar bor edi. Biz oddiy iste'molchi sifatida kartaga tushgan paytda borib kassadan yechib olardik. Lekin bu ham 2008-2010-yillarga borib limitirovaniy bo'lib qoluvdi. Misol uchun, atiga 20% ni yechasan, keyingi payt vasha yechmaysan, yaqinlashmaysan kassaga degan paytlar bo'lardi. Majburiydan joriy qilingan bu tizim haqiqatdan birinchi yillari bankirlarning o'zi buni muammosini his qildi. Ya'ni bankirlarga birinchi navbatda oylik kartalarga tushirish boshlandi. Undan keyingina bankirlarga natija ko'rsatish uchun talablar qo'yildiki, o'zini qarindoshlari bo'ladimi yoki o'sha tashkilotlarga borib, shu kartaga o'tinglar, oylikni shunga tushirishni boshlaylar degan holat bo'ldi. Majburiydan joriy qilingan bu tizim juda qiyinlik bilan o'tdi, lekin bu birinchi qadamimiz edi. Qiyinmi, osonmi, lekin bu birinchi qadamimiz o'sha cashless society. Endi bitta joyi bor-da, mana u deymiz-u 2003, 2004, 2005 deymiz-u, lekin hozir masalan Google ga kirib 2017-yilda ham poiz qilsangiz, kartalar bo'yicha muammo 2017da 16-17 ni boshladi, muammo bor edi. Google'da hozir biz o'rganib qolganmiz hozirgi kunda, lekin 16-17 ni qarasangiz, u vaqtlar ham muammo bor edi. Lekin eng aytganlaridek, Mumtoz aytgandek, eng birinchi bankirlardan boshlangan. Ya'ni bu nima deydi, bu logikani tushunsa bo'ladi. Ya'ni sizlar mijozlarga sotmoqchi bo'lgan narsani boshda o'zing sinab ko'ringlar. Bu to'g'ri logika. Birovni majburlashdan oldin o'zing hal qilishing kerak-da u narsani. O'zing ishlatib ko'rishing kerak. Ikkita narsa esimda qolgan. Birinchidan Milliy bankning saytida ichkariga kirsangiz, kartochka terminal degan joyga kirsangiz, Excel fayl bo'lardi. Shunda Excel faylni загруз qilsangiz, qaysi tochkalarda terminal degan faylda gap hozir 100 minglab terminal yoki 10 minglabda emas. Toshkent shaharida bir 1000 ta terminal bo'lishi mumkin maksimum. Adreslar turardi mana shu palonchi zapravka, Beruniy tam ko'chasi, mana shu adres, mana shu adres. Tam Unitel ofisi. Bu birinchi narsa esda qolgani, birinchi. Ikkinchi narsa, endi naqd pul sal qisilgandan keyin ikkita joy bor edi bankirlarning. Endi Milliy bankdagini aytaman, ikkita joy. Birinchisi
Demir, Sharkmir degan restoran yo'q, supermarket bo'lardi. Supermarket. Restoranning yonida supermarket bo'lardi. Bankirlar oylik kunlari o'sha yerga borib, kassani oldiga kelib, kechirasiz, siz uchun kartadan to'lasam bo'larmidi derdi. Endi u vaqtda ko'pchilik odamlar naqd pul, bankirlarda faqat karta bemalol deyishardi. Biz kartadan to'lab, biz naqd pulni bizga berishardi. esimda bor shu paytlar odamlar turardi. Ikkinchi joy bu Unitel ofisi. Unitel ikkita ofisi men esimda bor. Bittasi Intercontinental mehmonxona ichida bo'lardi, Unitel ofisi. Bitta VIP klientlar kelardi. Endi nima ham qimmat edi u vaqtda. Abonentskiy platalar. Mobil aloqa juda ham qimmat edi. Ikkinchi ofis adashmasam Promstroy bank VIP ofisimi nima deyiladi hozirgi Tarixiy joyi. o'sha yerda Unitelning ikkinchi ofisi bo'lgan, katta ofisi. Yoki shu yoqqa kelardingda, ana telefonga to'laganda yo'q deganda $100 to'lanardi. Katta summa to'lagandan kelardingizda, siz uchun to'lab olsak bo'ladimi? Shuni deb biz uchun to'lardikda. Shu narsa esda qolgan. Shunaqa. Merchantlar, mana hozir eslatdingiz, donalab qo'yilgan bo'lsa, merchantlar xohlamas edi terminal orqali pulni jalb qilishga. Bizda maqola bor edi, naqd asal degan narsa, kelganingizda terminal ishlamay qoldi yoki hozir to'lib qoldi, esingizdan to'lib qoldi degan so'z bo'lardi, inkassatsiya qilish kerak degan so'z bo'lardi. Oldin hammasi offlaynda edi-ku. Поэтому bizning terminal ko'proq pastda под прилавком. Endi bitta narsa borda, mana ko'pchilik offlayn deb eslashadi. Endi boshqa tarafdan qaranglar, o'sha 2000-yillar boshlarida ko'p joylarda haligacha hamma uyida ham telefon yo'q edi, bor emas edi. Internet texnologiyalar. Internetni gapirmasa ham bo'ladi, vaqt dial-up internet edi. Ya'ni ADSLga o'tayotgandik. O'sha terminallaringiz, masalan, adashmasam P80 midi, o'sha katta Pax bo'lardi. U terminalingiz telefonga ulab qo'yardingiz, u dazvon qilardi, chisti tit qilardi, o'sha mo'jizaviy ovoz chiqardi. Shu ovoz chiqardi, ulanardi, keyin zagruzka nima qilardi. Bitta narsa inobatga olish kerak, agar shu vaqtda onlayn qo'ysa, u ishlamasdi. Sabab infrastrukturani tayyor emasligi. Hozirgi 3G internet u yo'q narsa edi. O'shaning uchun bu birinchidan nimaga milliy sistema rivojlanib ketgani, ya'ni Uzcard vaqti bo'lgani, Duet Uzcardda, chunki u offlayn ishla olardi. Ya'ni kошелек orqali ichida zagruzka qilsangiz, chipni nima edi? Закрытый карточный счет degan yozuv bo'ladi, ZKS degan. OTKS bo'ladi, открытый карточный счет. Ya'ni siz shunaqa offlayn karta ishlata olardingiz. Vizada unaqa emas. Viza uchun baribir aloqa kerak edi. Bu har doim onlayn edi. Hech kim ana u nima qilishga ruxsat bermasdi-da, ana u minus ketishga yoki ana overdraft. Bu mana nimaga ko'pchilik so'raydi, nimaga viza O'zbekistonda rivojlanmaydi, nariga rivojlanib ketdi, milliy sistemamiz deganimizda ham bu yana bitta sabablardan bittasi. Milliy bank ishiganda uchinchi sababi bor. Oldin esingizda bo'lsa, Asaka bilan Milliy bank bitta qilgan, ya'ni Uzcard bo'lmagan vaqtda, yagona tizim bo'lmaganda ikkita shahar, Toshkentga bir shahar, Navoiy. Navoiyda NGMK bu Milliy bank mijozi. NGMK 100% o'sha Duet zarplatniy proyektga o'tgan edi. Navoiyga borgan odam karta bilan hech qachon muammosi bo'lmasdi. Sabab Navoiy градообразующий предприятие, hamma kartochka bo'lgandan keyin Navoiydagi deyarli любой joyga borsangiz terminal bor. U vaqtlar o'sha 2000-yillar boshida, ya'ni покрытие nuqtai nazardan respublika bo'yicha o'sha milliy to'lov tizimi Visa, Mastercard katta edi. Chunki Visa Promstroy bankida faqat. Va именно mana shunga o'xshagan zarplatniy proyektlarning orqasidan milliy to'lov tizimimiz Visa oldinga kirib ketdi va Visa nima deydi, o'z yo'nalishi bilan ketdi shu vaqt. Eslayman shu paytlarni, Mumtozga balki siz ham eslaysiz, korzinkalarda bitta Promstroy banki yangi terminal paydo bo'lgan edi, sumovoy Visa kartalar chiqarilgan edi Promstroy bank tomonidan. Verifone adashmasam mana katta. Ideya yomon emas edi, lekin ommalashmaganligi uchun o'lib qoldi bu ideya. Aloqa. Asosiy masala, aytaman, birinchi o'rinda o'sha Duet sistemasi adashmasam Sberbankdanmi, o'sha Sberbankka qilgan bolalardan olishgan. O'sha Duet orqasidan odamlar birinchidan karta o'sha bemalol to'lab, ko'pchilik eslamaydi. U vaqtlari metroda ham birinchi karta to'lash mumkin edi. Ko'pchilik bilmaydi o'sha narsani. Jeton oldi. Yo'q, jetonni oldi, manaqa korobka turardi. Kiritardi. Korobka chiqsangiz jeton nima ochilardi. Uni lekin bitta minusi bor. Uni ishlatish uchun siz закрытый карточетdan открытый карточетga bankomatda o'tkazishingiz kerak edi, kerak summani, biz pin kod yechardi. Birinchi transportni proyekt bo'lgan. Lekin mana bu qiyin bo'lgani uchun ishlamagan bu narsa. Mana qancha narsa eslayapmiz. 2010-11-yillarda Uzcard tizimimiz onlaynga o'tish boshlagan.
u paytda bitta narsa esimga kelardi. Duetda oxirgi eng zo'r proyekti men uchun zo'r tuyulardi. Duet negizida overdraftlar paydo bo'lgan edi. Aynan bankirlar uchun testga, Friends and Family testga kirganmiz. Har bittamizda ozgina limitimiz bor edi. O'sha paytda ko'rganmanki, limit hisob kitobi, limit bo'yicha daromadlari hammasi protsessingda hisoblanardi. Bizda esa yangi bitta overdraft model yaratilgan edi, ichida grafiklari, protsent stavkalari hech narsa bo'lmas edi. Mana shu kreditniy kartani birinchi tarixiy anaqasi muzeydagi Proobraz. bosqichi, proobrazi bo'lgan edi. Mana shu 11-yilda shu onlayn tizimga o'tganimizda 14-yilda bir slepik olganman, qancha karta o'zi bor. 1-yanvar 14-yilga viza kartalarining qoldig'i где-то 700 mingga yaqin bo'lgan ekan. Donami? 700 mingta dona bo'lgan. Menimcha undan ham kamroq bo'lsa kerak. Yoki 14. 14-yilda sababini aytaman sizga. Juda ham oddiy sabab. Adashmasam shu vaqtlari konversion karta degan Exchange. konversion karta degan o'ylab topilgan. Haqiqatda bu tip bizning o'zimizdan innovatsiya, texnologiya deydi-ku, xuddi shunaqa narsa. Endi bu narsani sababi konvertatsiya nima qilingan. Ko'pchilik odam o'sha обменный punktdan valyuta olib, ko'pincha ichki bozorga ketardi. Hech kim uchun sir emas, asosiy o'sha обменный punktdan amallab yoki bir qanaqadir tanish bilishmi yoki o'chirt qilib, xullas farqi yo'q. Обменный punktda olingan dollar ko'pincha qora bozorga ketadi. Shu narsaga chek qo'yilgan, как раз Bu chek qo'yish emas, bu bitta yo'nalish sifatida aytilgan. To'xtanglar, valyuta kimga kerak o'zi? Valyuta chet elga ketuvchilarga kerak. Demak, chet elda naqd nimaga kerak? Chet elda karta, kelinglar karta qilamiz deyishgan. O'shanda konversion karta qilgan, ya'ni konversion karta qilganda ko'pchilik ana valyutchilar как бы tushib qolgan. vaqtinchalik tushib qolgan. Vaqtinchalik, Keyin topish yo'lini topish. Keyin uni endi nima deydi? Suv oqib tushayotganda oldiga tosh qo'ysangiz, suvni baribir yo yonidan aylanib o'tadi, yo tagidan, yo o'zini teshadi. yo o'zini teshadi, yo tagidan o'tadi. Ya'ni suv yo'l topadi. Qanaqa cheklov o'ylab topmay, zapret qilmang, baribir yo'li topiladi. Bu yerda ham yo'lini topishga hatto ana nima deydi, o'sha Dubayni terminallarini Toshkentga olib kelib ham pullar оборот qilib foizga yechib bo'lganlar bo'lgan. Mana oddiy misol aytib berishadi. Endi nima qilamiz? Istanbulga borsang, o'shani turishadi taksistlar, abnal qilib beramiz deb. Lekin buni ham aytgandek, uni ham har xil cheklovlar o'ylab topilgan, MCC kod bilan cheklovlar qo'yilgan. O'sha davlatga chek qo'yilgan edi, sizda bo'lsa Turkiyaga, Arab Emiratiga, Xitoyga. Endi qarang, cheklov deganda qanaqa qo'yilgan? Cheklov, masalan uchun bankomatga limit qo'yilgan. $100, $300 sutkasiga ham $100 shunaqa. Bankomatga limit qo'yilgan. Keyin quasi cash MCC lar qo'yilgan, lekin mehmonxonada to'lasangiz bo'lardi. Lekin nima deydi? Bu ham bir cheklovda. Cheklovni nima deydi? Nazorat qilish qiyin. Suv baribir o'zini yo'lini topadi. Borgan sayin qimmatlashib boradi sizni cheklovni o'sha boshqarish. Bu yerda ham xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Qarabsizki, ana 16-17-yilda o'sha konvertatsiya ochib yuborildi. Qarasa, hamma yerdan dollarlar hamma olib ketadi. Bo'lar ekan. Dollar nima deydi? 8000 nechi bo'ldimi o'shanda konvertatsiya? 4000 bilan 8000. 4210 dan 8000 ga chiqqanda qarashsa 4210 dan hammaga dollar kerak ekan. 8000 dan deyarli hech kimga kerak emas ekanda. Ya'ni muammo shunda bo'lganda. Shuhratga mana shu 1-sentyabrni eslayapsiz 2017-yilda, lekin yoz oyida o'sha gap уже bor edi. Liberalizatsiya bo'ladi, rasmiy kurs qora bozor bilan rasmiy bir xillashadi. Bizlarni Markaziy bankka chaqirtirib, kredit portfelinglarni olinglar-da, o'zinglar uchun bir stress test qilib olinglar. Qaysi mijozinglar valyutada olgan mijozinglar qaytara olmaydi. O'sha paytda 2 yil davomida aynan kredit liniyalar orqali olingan kreditlarni so'mda davlat kursi bilan yopsa bo'lardi. Ko'proq mijozlar shu kredit liniyadan kreditlarga qiziqardi. Agar shu kundan yana 2-3 yil oldinga oladigan bo'lsangiz, esingizdarmi, hamma eksportyorlar bir qanaqadir трехсторонний комиссионный договорga o'tib olgan edi. Sizda eksportniy vыручканgiz bo'lsa, men importyor bo'ladigan bo'lsam, sizga komissionerga поручение berardim. Siz menga birjovoy сделкалар edi. Birjovoy kurs degan narsalar bo'lardi. Da, qanaqadir komissiyalar bo'lardi. Bu siz to'g'ri aytyapsiz. Nima qilmagan, baribir suv o'zini joyini topadi, baribir o'tib ketadi. Aynan biz stress test qilgan paytimizda valyuta portfelimizdagi taxminan 30%li portfelimiz muammoli kreditga aylanadi deb aytganmiz Markaziy bank. O'sha paytda ular дополнительный bir hujjat tayyorlashgan, shu kreditlaringizga qo'shimcha srok berasizlar. Prolongatsiya qilib berasizlar.
krizisdan yumshoqroq o'tishimiz uchun. Biz kutganimiz 1-sentyabrda liberalizatsiya valyutного законодательства, 5-sentyabr deysizlarmi? 4 mingdan 8 mingga bir kunni o'zida kurs o'zgargan. Hech kim yo'q обменный punkt hozir. Hech kim yo'q. Bizni bir tomondan xursand, men o'sha paytda post qilganman Facebookda, mana keldik shu davrga. Ikkinchi tomondan hech kim haqiqatan yugurib bormagan. Потому что adashmasam mana jurnalistlar ham обменный punktning oldida turishgan, hozir nima bo'ladi deb hamma уже kutishgan. Shu darajaga borganki, menimcha mana o'zimcha o'ylayman, endi bank tizimini bilgandek, menimcha hech kim bo'lmaganda rahbariyat, balkim bank rahbariyatlari yani bor odam topib keladigan bo'lsa ham kerak menimcha boru. Ya'ni hech kim bormagandan keyin pusto turibdi обменный punkt rasmga tushishga kerak edi. Chunki haqiqatda ham 8 ming o'sha 200 mi 8400 dan dollar hech kimga kerak emas. Ya'ni hech kim emas. Har kunga ehtiyoj emas. Spekulatsiya uchun kerak emas bo'lib qoldi. Chunki bizda mana hozirgacha ham mana shu narsa bor. Endi noto'g'ri fikr bo'lar, balkim bilmayman. Bizda qanaqadir обменный punkt первый необходимость narsadek ko'riladi haligacha-da. Ya'ni kimdir chiqib nima обменный punktli ishlamayapti? Обменный punkt bu продуктовый magazin emas, non sotadigan magazin emas, apteka emas. To'g'ri, turistik joylarda обменный bo'lish kerak. Bu normal narsa. Ya'ni обменный punktli ishlash kerak. Lekin masalan bilmayman, mana Chilonzorda spalniy rayonda обменный punkt bo'lish kerak degan endi meni shaxsiy fikrim bo'yicha, chunki men chet elda qancha davlatga borgan bo'lsam, men spalniy rayonda hech qachon bir обменный punkt ko'rmaganman-da. Menimcha Shuhratga bu eski bizda qolib ketgan narsa, haqiqatan shu narsaga kattaroq qaraylik, bankomatda pul bo'lsin, обменный punkt ishlasin degan narsalar o'sha 16-yil. To'g'ri, 16-17-yilda bu juda ham kerak edi. Mana misol uchun naqd pul aytdingiz, bankomatda masalan oldinlari shu bankomatda pul bo'lmasdi, bankomat chang bosib yotardi. Men ko'rganman o'sha bankomatlarni, o'sha vinkorlar, eski bankomatlarni Milliy bank naqd pul chegaralari yechilganda Milliy bank o'sha eski bankomatlarni qo'ygan. Chunki bankomat bo'lmaganda, eski LT ekranli bir shriftlar nimadan. Bu o'sha vaqtda normal edi. Ya'ni o'sha ochib yuborilganda qo'rqmanglar, qancha etagingga siqqanicha ol deydi. Shunaqa tushunsa bo'ladi. Endi buni hozir katta bir muammoga, qanaqadir siyosiy masalaga aylantirib, turistik joylarda tursin, ishlasin. Bankomatlardan ham boshida o'sha aytganingizdek pul bemalol bo'lgandan keyin hamma oyligini birinchi navbatda yechib olishga, o'sha eski odatga ko'ra yechib olishga odatlanishni boshladi. Keyin kuzatdik, haqiqatan biz ham buni nima keragi bor? Xo'p, yechib oldik. Agar ishlata olish imkoniyating bo'lsa, yechib olish ham kerak emas ekan. Endi sababi oddiyda, mana bankomatda haqiqatda ham bu повседневный masala bo'lishi mumkin-da. Mayda pulga kichkina summalar, hech kim masalan har kuni 10 million yechmaydi-ku, to'g'rimi? Birinchidan unaqa puli bo'lmasligi ham mumkin, ikkinchidan unga ehtiyoj ham yo'q. Lekin yechardi qachonki naqd asosida biznes qilayotganingizda. Lekin уже siz shotingizdan bemalol dollar olish imkoniyatingiz paydo bo'lgandan keyin sizga ehtiyoj ham yo'qoldi. To'g'ri, men boshqa narsa aytmoqchiman. Ya'ni mana siqilib turgan paytda qisilgan valyuta, so'm ochib olganingizda masalan qanchadir vaqt kerak, odamlar o'rganish kerak. Shunaqa. Chunki odamlar nima yugurib bordi boshida? Bankomatlarga. To'xta, bir oydan keyin eski paytga qaytamiz degan qo'rquv bo'ladi-da ko'pchilikda. Masalan, skeptika. Xuddi shunaqa masalan vklad masalasida, masalan, esingizda bo'lsa, mana vkladlarda ham banklarda vklad olib kelish uchun 80-90% vkladlar bo'ladi, esingizda bormi? Bir oy ochadi, hamma olib keladi, keyingi bank ochadi, buni nechada, ya'ni bankka odamlar pul olib kelmasdi. Pul olib kelishni bitta yo'l xayolga sig'maydigan foizlarni berish. Lekin bu bankka ko'tarmaydi u narsa. Lekin u vaqtda esingizda bo'lsa, reja bo'lardi vklad bo'yicha. O'tgan oyga nisbatan kamaymasin deyishardi. U ham bir cashless-da, bu nimani siyosatning davomi. Hozir to'g'ri vkladlar bor, lekin 70, 80, даже 23 ham yo'q. 22, 21. Ya'ni odamlar sal o'rganib qolgan, bu normal narsaga, protsesga nima qilganda, suv bosib kelgandan keyin sal qaytib joyiga tushish kerak-da. Da, ozgina vaqt kerak. Ozgina vaqt kerak. Bankomatda ham xuddi shunaqa narsa bo'lganda. Mumtoz aka, men ko'pincha shu 5-sentyabr kuni, 2017-yildagi kunni chakanani to'lgan kuni deb nomlayman. Yoki mana shu cashless, yoki mana shu naqdsiz to'lovlar fintexi rivojlanish bir
tug'ilgan kuni deb hisoblayman. Nima deb o'ylaysiz, shu fikr to'g'rimi yo'qmi? Qanaqa jarayonlar boshlandi shu kundan keyin, shu sanadan keyin? Haqiqatda undan oldingi vaqtlarga qiyoslanadigan bo'lsa, bu haqiqatdan tug'ilgan kun deb atash mumkin. Chunki hozir bitta voqeani eslatmoqchi edim. 2009-2010 yil birinchi avtomobilimizni sotib olish jarayonida, o'sha hozir bitta eski voqeani eslasak, viza orqali valyutaga sotishga imkon berildi. O'shanda Chevrolet Lacetti $14,200 atrofida ochildi va Asaka bankda karta ochish uchun navbatda turibman va o'sha navbatdagi ham bank xodimi bo'lmagan, o'sha yerda nazorat qiluvchi odamlarni bankka kirgizmayotganligi birinchidan, kirgandan keyin bank xodimini u mijozlarga bo'lgan munosabati, o'sha ikkita voqeani ko'rib, men o'zimga bu holatda bank chakana amaliyotini rivojlantirish haqida o'ylamasak ham bo'ladi degan fikr bor. Aytganingizdek, 17-yildan keyin haqiqatda u nafaqat uni mijozni bir baryer qo'yish eshik oldida, balki uni ko'chadan chaqirib kelishga уже holat raqobat boshlandi. Ochildik. Hamma banklarda bir xil bo'lib qoldi. Oldin qanaqa edi? Mana bu zo'r fikr, primer keltirdilar. Misol uchun mashina olmoqchi bo'lsangiz, siz dollaringizni olishingiz kerak, Asaka bankka olib borishingiz kerak, Asaka bankda kartochkasini chiqarishingiz kerak, dollarni solishingiz kerak, o'shandan sotib olishingiz kerak. To есть Asaka bankdan boshqa bankka bora olmaysiz, mashina olmoqchi bo'lsangiz. Ikkinchisi, siz davlatning ehtiyojini, to есть dollardagi ehtiyojini siz xalq sifatida ta'minlab beryapsiz. To есть o'zingiz shu dollarni sotib olasiz, qora bozordan dollarni kartaga solib olib kelib beryapsiz. Mana shunaqa ужасный, такой некомфортный narsalarda chakana haqiqatan rivojlana olmasdi. Joy borda, bu kulib eslaymiz, mashina bu davlat monetar siyosatining bir qismi bo'lib qoldi. Elementiga. Ochiqchasiga qaysi ma'noda? Mana 2008 yillarda mashina naqdga so'mga sotilardi. Naqd pulga siz kartochkadan shu yo'tingizni o'tkazib ola olmasdingiz. Shu darajaga borardiki, mana kvartal oxiri, ana показательlar chiqadigan vaqtga qarab, avtoprom mashina ochardi, dogovor ochardi. Shu orqali naqd yig'ib oladi. Oddiy misol, paxta oldida ochilardi. Mana paxta terim oldida do'g'irlab berardi, sabab naqd pulni yechib, ertaga nimalarga pul berish kerak edi ana terimchilarga. Ya'ni bu davlat siyosatining bir qismi bo'lgan. Chunki mashina kerak hammaga, naqd pulni chiqarishga tayyor. Masalan, bilmayman, mana kartochka piyoz, kompyuter bunaqa sotsa hech kim olmasdi. Lekin mashinaga shunaqa talab bo'ladi. Defitsit bo'lardi mashina. Buni bilan bitta narsani solishtirib, Toshkentning propiskasini sotsa ham xuddi shunaqa effekt bo'lardi-da, misol uchun. Bu birinchidan, ikkinchidan keyinchalik qanaqadir kimgadir fikr keldi, to'xta biz naqd pul olyapmiz dedi. Kelinglar, odamlarni matras tagida yotgan dollarlarni shunaqa yig'amiz deyishdi. Lekin faktiski tsepotchkada обмен nima bo'ldi? Обменный punktdan bozorga chiqadi. Bozordan o'sha mashina oladigan odamga keladi. Mashina oladigan odam bankka topshiradi. Bitta manaqa kerak emas, neeffektivniy bir kurs paydo. Chunki o'rtada mana bu yerda kimdir pul ishlab qoladi. Hamma yerda o'zini pul ishlagan anaqasi bor. Chunki bu yerda 4200 dan chiqadi, 8400 dan bunga keladida, bankka yana 4200 dan kelib topshiriladi, misol uchun, yoki dollarda topshiriladi. Nima deydi? O'zimizga o'zimiz anaqa ABS qilib qo'ydikda, ABSni platniy qildikda. Ekonomik pravila, iqtisodiy qoidalar ishlamagan, raqobat bo'lmagan, kimda dollarga dostуп bo'lsa, o'sha rivojlangan. To есть siz misol uchun narsa sotyapsiz. Narsani sotishda raqobatingiz aynan dollarga dostупingiz bo'lsa yoki naqd pulga dostупingiz bo'lsa, o'shanda siz raqobatni yutasiz. Sizda bo'lsa zapravkalar bo'lardi 15-16-yillar, banklarga 10%, 15% dan pulni sotardi. Resurs sotadigan bo'lib qoldi. U nima deydi? Bu ham bir defitsit oqibati, ya'ni bu narsa aslida nimadan boshlandi? Qaysi yili 2003damidi, 2005lardami? Yili esimda yo'q, lekin mana Lacetti'ning 3-pozitsiyasi sotilmasdi. Chunki avtomat korobka edi. Avtomat korobka benzin ko'p yerdi. Mana hozir mana avtomatga ham o'rganib oldik, lekin vaqt hech kim avtomat olmasdi. Avtomat korobka mashina sotib olsangiz, sizga cashback qilib mashina orqasiga pul tashlab berardi.
Mashina masalan misol uchun 30 million so'mga sotib olsangiz, bagajnikini ochsangiz ichida 3 million pul yotgan bo'lardi. Bu haqiqatda bo'lgan narsa. Men o'zim nima qilganman-da, mana avtosalonga naqd pulga borib 3-paytda olsangiz, sizga 3 million cashback qiladi. Chunki bu birinchidan naqd pul sotilardi, ikkinchidan u yotgan skladdagi Lacetti'larni sotish kerak. Hozirgi zamonaviy cashbackka birinchi qoida qadamlar bo'lgan ekan. Ana pololegallik cashback. Polo-legal Lekin nima demoqchiman? Bu mana tizim mana shu qiyshaytirsangiz, bu yoqdan suv oqadi, bu yoqdan suv oqadi. Ya'ni nima ko'p? Kost ko'p. Izdержкалар oshib boradi. Chunki o'sha 3 millionni qattandir chiqarish kerak, mashinani nima qilish kerak, yozish kerak, soответственно bu mashinani shapkaga sotadi boshqani. Xuddi shunaqa masalanda, mana qora mashinalar o'tmasdi sizda bo'lsa. Men вообще hayron bo'laman. Shaharda faqat oq mashina. Qora mashina sota olmasdingiz. Oxirgi yetash sotilmasdi. Da, qora mashinani sota olmasdingiz. Oddiy bitta решение, tonirovkaga ruxsat berishdi, qora mashina osmonga uchib ketdi. Qora Gentra katta bolalar mashinasi bo'lib qoldi. O'zi qora Gentrani majburlikdan olardingiz. 5 shapka berishardi. Qora mashina 5 shapka, qolgan shapka bilan bu 5 shapka. Bu ham bir iqtisodiyotni, nima deydi? Bozor iqtisodiyotida Raqobat bo'lmasa, yo'q, bozor iqtisodiyotiga siz planoviy ekonomikani tiqmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqa narsa kelib chiqadi deb o'ylayman. Men nima deydi, chuqur iqtisodchi emasman. tovar narxini sun'iy ravishda ushlab tursangiz, defitsit paydo bo'ladi. Defitsit paydo bo'lgandan keyin levoy praviylar paydo bo'ladi. U paytda davlatimiz shu naqd pul yig'ib olish yoki dollar yig'ib olish bilan ishlatgan deb Chunki mashinada cheklovlar ko'p edi. Mashina olib kela olmasdingiz. Olib kelsangiz birga bir tushardi. Shuhratga menimcha ko'p narsada cheklov bo'lardi, nafaqat mashinada, selxoz texnikada ham cheklovlar bo'lardi. Ko'p narsada, to есть bizning monetar siyosatimiz, valyuta siyosatimiz juda og'ir bo'lardi. Kelaylik 17-yilga kelamiz. Bitta ozgina fintexlar paydo bo'lgan. Bilaman Mumtoz aka, siz juda katta zo'r loyihada qatnashgansiz. Birinchi bo'lib mobil ilova qayerda paydo bo'lgan? Bankovskiy mobil ilova. Ya'ni mustaqil ravishda noldan ishlab chiqilgan mobil ilova haqida gapiradigan bo'lsak, bu milliy mobil ilovasini eslab o'tish kerak. Ungacha bank o'zidagi ABS vendorlari, ya'ni Fido o'zini mobil ilovasini ishlab chiqib banklarga bergandi. Lekin unda na bir funksional nuqtai nazardan, na user experience nuqtai nazardan, na qulaylik va tezlik nuqtai nazardan bir katta natijaga erishish mumkin emas edi. Bir kanal edi xolos. O'sha davr uchun balkim juda internet keng qamrovli bo'lmagan, onlaynda birorta operatsiyani amalga oshirish o'rniga uni klikda yoki PayMe'da tezroq va qulayroq, foydalanuvchiga tushunarliroq amalga oshirish mumkin bo'lgan payt davri edi. O'sha davrda bank, Milliy bankda ishlab turib, o'sha milliy mobil ilovasi ustida ishlaganmiz. 2016-yil oxiri va 2017-yilga o'tgan yili. Va shu mobil ilovamiz birinchi qadam bo'ldi nostandart yondashuv. Ya'ni birinchidan, agar mobil ilovani nomi Milliy bank mobile bo'lmasa, ya'ni nostandart nom ishlarkan, milliy deb nom qo'ysa bo'lar ekan. Xuddi shunaqa keyinchalik Sanoat qurilish bankini joyida ilovasi, Kapital bankdagi Apelsin ishlatsa bo'lar ekan. Albatta bu qo'shimcha marketing amaliyotlarini amalga oshirish kerak bo'ladi. Lekin milliyda erisha olgan natijalarimiz bir tarafdan davlat tarafidan Markaziy bank regulyator sifatida Markaziy bank imkoniyatlar. Ikkinchidan protsessing markazlarini bizga beradigan API'lar, API metodlar. Uchinchidan Humo. Ikkinchi milliy protsessing paydo bo'lishi, shu uchala faktorlar mobil ilovani banklar ham yarata olishi, unda to'lov integratorlari, ya'ni o'sha Click, PayMe keyinchalikga raqobat bardoshli, ya'ni bu katta bozorda Click va PayMe foydalanuvchilarni tezlikka, qulaylikka va osonlikka o'rgatib bo'lgandi. Va shuni mijozlar bankdan ham so'rash boshlagan va bunga javob sifatida milliy ilovasi tashkil qilingan. Bitta uzr kommentariy beraman. Birinchi mobil ilova deganda ko'pchilik eslamaydi, lekin adashmasam maksimum 2010-yilda Click PayMe'lar ham yo'q edi. Samarqand bank degan Samarqandda bank bo'lgan. Samarqand bank degan ochilgan. Ular
Baxtiyor aka degan odam bo'lgan, raisi adashmasam bankni, u birinchi ETSP asosida qilingan ilova qilishgan. Uni ko'pchilik bilmaydi. Karta ham bo'lmagan ichida, faqat shotlar bo'lsa kerak. Shotlar bilan eng qizig'i, siz agentskiy sxema qilgan, u sizga ETSPni ham ochib berardi. O'zi agent kelardi, ochib berib, Samarqand bank deydi, adashmasam balkim 2009 ham bo'lishi mumkin. Uni ko'pchilik eslamaydi. U qisqa vaqt nima bo'ldi? Keyin litsenziyasi olib qo'yildi, bir nima bo'ldi, shu bilan yo'q kimgadir qo'shilib ketdi. Lekin juda innovatsion bo'lgan. Juda ham innovatsion, eng qizig'i biza masalan ochuvchasiga aytamiz, mana 2010-yillarda men bankda, ipoteka bankda ishlaganman. Boshqarma boshlig'i bo'lsa ham, masalan, raisi ham har kuni gaplashmagan odamman. Chunki raislarni darajasida bo'lgan. Bu bankning raisi o'sha U-Forum platforma bo'lardi. Kim biladi, U-Forumda mijozlar bilan gaplashib, muammolarni hal qilib, o'zi aktiv nima qilardi. Chunki bu Baxtiyor aka o'zi shunaqa odam edi u. Shu familiyasini eslamadim, endi qarichilik bo'lsa kerak deydi. Zato bizani to'g'riladingiz. Biz o'ylayotgandik, что bank ichida birinchi bo'lib milliy boshlagan ekan. U vaqtida klik ham yo'q edi adashmasam. Klik bilmayman, lekin u shot orqali, ya'ni shotini to'ldirish kerak edi. Shotini to'ldirish agentlar hozirgi kunda qarasangiz juda ham noqulay, bugungi kun nuqtai nazardan. Lekin u vaqtni o'rningizdan turmasdan o'sha MTS uchun, Uzdrabit uchun pul to'la olishingiz shotdan. Bu wow edi, effekt. Yili plus minus adashishim mumkin, lekin men bilaman shu ipoteka bank ishlagan paytlarim, chunki bankka nima olib kelib bergan, u kluchlarni olib kelib berib, ana xodimi ETSPni ochib yordam berardi. Shu bank Toshkentda yo'q edi, Samarqandda o'tirgan. Shuhratga mana shu shotlarni eslatdingiz. Biza misol uchun qozog'istonliklar bilan gaplashganimizda, ular ko'proq shot orqali ishlaydi, jismoniy shaxslari. Kartalari bo'lsa ham pulini asosan shotda saqlaydi, shot orqali to'lovlarni ham amalga oshiradi. Bizda ko'proq shunaqa rivojlanish ketganki, ko'proq karta orqali rivojlanganmiz. И даже oddiy misol keltirsak, mijoz bankka kirsa, karta so'raydi. Rossiyada, Qozog'istonda esa mijoz bankka kirsa, karta so'ramaydi, menga shot kerak deydi. Shot ochgandan keyin endi karta ochgan deydi. To'lovlarni qilayotganda pulni kartada saqlamasdan shotlarda saqlaydi. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga bizda bunaqa katta prinsipial farq bo'lgan? Bitta karta, bitta shot. Qarang, ikkita narsa bor, menimcha, как minimum ikkita. Birinchidan bizda o'sha cashless, naqdsiz siyosati boshlanganda, naqdsizlashtirish siyosati bu karta orqali boshlangan. Ya'ni hammaga karta berish kerak, hammaga karta nima qilish kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan bizda karta atrofida, ya'ni sentralizovanный, masalan, Uzkart yoki Homo bo'lsa, первичный karta bo'lgan, sentralizovanный, processing bo'lgan. Ya'ni Uzkart processing, bank o'zlarining in-house bo'lsa, agar bank o'zini processing bo'lganda, u boshqacha bo'lardi. U o'rnini o'zgartirsa bo'ladi. Lekin bizda faqat nima bo'lgan? Processing ko'chada bo'lgan. Processing birinchidan yagona bo'lgan. Hamma bank uchun yagona bo'lgan. Ikkinchidan o'sha sizga karta sotishgan. Processing asosan karta sotish, shot sotish emas. Va buni orqasida siz nima deydi? Farqi yo'q qaysi bankda shotingiz. Siz xohlagan ilovaga ulab, masalan, Click Pay'larga ulab ishlatgansiz. Ya'ni shunaqa experience qilinganki, bizda kartaga o'rgatilgan. Chunki yana bitta faktor bo'lgan, endi bilamiz 90-yillardagi o'sha reforma nimalardan keyin banklarga ishonch juda ham pasayib ketgan, chunki ana pul almashgan, vkladdagi pullar nima bo'lib ketgan, yaqinlardan keyin sertifikatmi nima edi, zaym nimalar bo'lardi-yu, obligatsiyalar odamlarda banklarga nima kamaygan daveri. O'shaning uchun bu даже karta olganda ham bu bank bilan bog'liq bo'lmaganda ko'pincha. Ya'ni siz Uzkart karta olgansiz. Siz Promstroy bank kartasini olmagansiz, Uzkart karta olgansiz. Menimcha bu mash faktor imенно kartaga o'rgatishni ko'paytirgan, kuchlantirgan. Keyinchalik odamlar hozir ham masalan ko'pchilikdan so'rasangiz, shoting bormi, shotim yo'q deydi. Lekin shoti bor bankda. Kartang bormi? Kartam bor. Kartam bor deydi. Xuddi shunaqa mana bizda ana internet ishlatamsiz, yo'q deydi. Telegram ishlataman deydi. Da. Telegram bundoq qarasangiz, bu ham messenger bo'lsa ham, bu ham internetda bundoq qarasangiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa gap, menimcha. Siz aytgan gapingizni yorqin misolni shu Qozog'istonda bo'lmasa, yaqin qo'shnimiz Qozog'istonda ishlagan paytimizda sezgandikki, ularda karta bu uni bankdagi hisob raqamiga kalit xolos. Shunaqa yondashuv har bir urovenda, bank ichida ham,
mijozlarni tushunchasida ham shunaqa shakllanib qolib bo'lgan edi. O'zbekiston va Qozog'istonni o'rtasidagi katta o'sha farqni o'sha paytda sezganman. Haqiqatan biz borib, albatta karta ochardik. Shoti bormi uni biz uchun haqiqatda qorong'u edi, foydalanuvchi nuqtai nazaridan aytaman. Lekin boshqa tarafdan o'sha agar 2016 va 17 ga qaytadigan bo'lsak, bu API'larni protsessinglar ochilishidan ham oldin biza ikkinchi tarafi, ya'ni post terminal bor, e-post bor. E-postni ishlatishimiz uchun bir-birimiz bilan, ya'ni banklar bir-biri bilan e-post almashishni boshlagan. Ya'niki milliy mobil ilovasi ishga tushdi. Birinchi kunida faqat milliy bank kartalaridan uni o'zini kartalariga tushira oladi. Ikkinchi kuni u borib Ipak yo'li bilan maslahatlashib bir-biriga e-post almashishadi. Milliy ilovasi Ipak yo'li banki mijozlarini kartalariga tushirib bera oladi yoki undan yecha oladi. Va shunaqa yo'l bilan vaqtinchalik bu undan keyin albatta protsessing markazlarimiz rivojlanib va Humoning yangi metodlari chiqqanigacha biz faqat shu yo'l bilan rivojlanib keldik. Ya'ni banklar kooperatsiyalashuvi boshlandi. Qaysidir chakana operatsiyalarni oldinga chiqarish ma'nosida. Mana shu bular aytayotgan misollar esimda bor. 2019-yilda may oyida biz Seulda 8 ta bank boshqaruv rais o'rinbosarlari bilan bir yig'ilib qolgan paytimizda bir-birimizga savol berganmiz. Nima uchun bizda barcha P2P to'lovlar Click Pay orqali amalga oshiradi? Nima o'zimiz bu narsani qila olmaymiz? Nima har doim bu jarayon uchun biz integratorni servisini olib o'sha orqali amalga oshiramiz? Как раз menimcha shu milliydan boshlab va boshqa mobil ilovalarda birinchi navbatda borib terminallar bilan almashib kelardi. Shunaqa hujjat yugurardi, xodimlar yugurardi, banklar orqasida bir-birini tushungani, to'g'ri tushungani haqiqatdan e-post tez almashardi va o'sha qanaqadir effekti bo'lganki, boshqa banklarda bu imkoniyatni yo'qligi, boshqa bank mobil ilovalarida bu imkoniyatni yo'qligi va milliyda bu imkoniyat paydo bo'lishi bu bozorga bir signal bo'ldiki, bu integratsiyalar jarayonini kuchaytirish kerak ekan degan yondashuv bo'ldi. Keyinchalik va shu yo'nalishda ishlaganda o'sha ham protsessing markaziga savollar berish boshlandi. Click albatta butun Click va Payme butun foydalanuvchilar orasida qanaqa qilib bir kartadan ikkinchi kartaga o'tkazish oson, qulay va tushunarli bo'lishi mumkinligini ko'rsatib bo'lgandi. Yetakchi bo'lgandi. Banklar bundan biroz orqada edi va shu juda skromniy gapirib, banklar uxlayotgandi. Yo'q, endi bitta joyi borda. Bizda o'zi fintech, bank, bu mobil ilovalar, rozniца endi birovga bir qanaqadir nima qilish emas, odamlarga bog'liq. Ya'ni konkretniy lичностlarga bog'liq odamlarga. Masalan, bankda dvigatel o'sha nimani tortadigan parovoz bo'lsa, o'sha bankda normal rivojlanib ketgan. U bilan shug'ullanib, imенно o'ziga bo'yniga olib tortadigan odam bo'lmasa, bitta to'xtab qolgan. Bu haqiqatda shunaqa-da. Mana men har doim aytaman, misol uchun o'sha meni nuqtai nazarimda adashish mumkin. Masalan, Sergey Gimadiyev bo'lmasa, Apelsin bo'lmasdi. Menimcha. Yoki bo'lsa ham boshqa shaklda bo'lardi. Sabab gap u o'zi ham shaxsan o'zi knopkalarni bosib qilib chiqqanida emas. Ya'ni buni harakatni dvigatel qilish kerak, ya'ni rahbariyatga tushuntirish kerak, как minimum. Bunga pul ajratilish kerak. Misol uchun kerakli komandani yig'ish kerak. Mas'uliyatni o'zini bo'yniga olish kerak, oxirigacha yetkazish kerak. Ya'ni bizda har doim bunaqa proyektlar banklarda hozir уже kamaydi bu narsa. Oldin kuchli, hozir komandalarga bog'liq. Oldin odamlarga bog'liq edi. Misol uchun, mana shu bankda o'sha narsani tortadigan, bo'yniga olib, bo'ldi, men javob beraman deydigan odam bor, u proyektni qimillagan. Misol uchun, Milliy bankda ham kimdir, misol uchun, sizlarga dabro bergan, shu bilan qilingan. Misol uchun, boshqa bankda kerak emas, qo'yib boshim boribman, hozir pul o'g'irlandi desa, hech kim shug'ullanmagan. Bu asosiy sabab aslida aytyapsiz, mana Milliyda bunaqa qildik, boshqa bankda, chunki sizda dvigatel bo'lgan. Farqi yo'q kim, u shaxs haqida emas. Kimdir bo'yniga olib yoki boring bu zampret bo'lishi mumkin. Bo'ldi, bosinglar, men javob beraman deydigan odam bo'lishi kerak. Fikringizni tasdiqlayman. Albatta, har bir o'sha loyihani boshlanish, o'sha videnияdan boshlanadi, o'zi visiondan, qaysi tarafga qarab ketyapmiz degan strategik masaladan boshlanadi va undan keyin haqiqatda shaxslarga bog'liq nuqtai nazardan ishlagan proyektimizni bir 6-7 tasini hozir endi albatta nomini aytmayman, muvaffaqiyat sifatida haqiqatdan shaxslar va o'sha professional boshidan
ham biza tarafdan ishlagan, ham bank tarafdan ishlab shu narsani rahbariyatga tushuntira olgan. Yo'lida muammo chiqsa, muammolarni aylanib yoki yechishni bilgan shaxslar borligi uchun bu muvaffaqiyat kaliti bu. Va muvaffaqiyatga uchramagan, ya'ni muvaffaqiyatsizlikka uchragan loyihalarda ham o'sha siz aytgan shaxslarga borib taqalgan joylari bor o'zini vaqtida. Hozir haqiqatda komandalar masalasi juda muhim bo'lib qoldi. Professional kadrlar masalasiga qaytadigan bo'lsak, agar kadrlar yetishmasligi bank sohasida ham juda o'stir, juda mavzu. Bozor ham o'zgardida. Bozor masalan bu vaqtda endi hozir masalan rahbarlar ham, bank rahbarlari ham biladi o'zi tushunchasi bor, mobil ilova nima o'zi ishlatadi va hokazo sal-pal osonroq bo'lgan nisbatan, lekin qiyinroq bo'lgan chunki konkurensiya kuchli. Mana prosta tekin P2P qo'shganing bilan uchib ketadi degan narsa yo'q. Lekin u vaqtda masalan begona bank kartasidan P2P qilsang o'sha know-how bo'lardi. Masalanda shunaqa vaqt bo'lgan. Ya'ni mana bu hozir manaqa o'sish bo'lsa, u vaqtda manaqa o'sish bo'lganda. Nechinchi yilda mana shu mamlakat o'sishi nechinchi yilda deb nomlaymiz? Qaysi yilda bo'lgan? 18. Yo'q, men juda ham skromniy odamman. 1-may 19-yildan boshlab hisoblayman. Chunki 1-may 19. Da, Humo boshlangan paytdan hisoblayman. Men biroz oldinroqdan 18-yildan deb so'rayman. O'sha konvertatsiya masalasiga cheklovlar olib tashlanib va onlaynga o'tgani biz uchun o'sha hattoki uni videolarini ham o'sha paytda marketing xodimlari shunchalik uxlab yotgan so'zini ishlata qolaylik. Uxlab yotgan ekanki, bir tuzukroq reklama olishga ham unaqa saviya nuqtai nazardan va tezlik nuqtai nazaridan ulgurishmagan. O'zimiz bankomatda oldida turib, mana qara, buni bossa bunaqa bo'lib konvertatsiya bo'lyapti onlayn degan videoni olib, uni MDK va shunga o'xshagan kanallarga pulga o'zimizning nomimizdan qo'ydirib, shu narsa hype'ga aylangan holatlar bo'lgan. 18-yilda yana bitta qiziq narsa bo'lgan. Endi kredit xodimi sifatida ozgina tushuntiring. Yangi bir iste'mol kreditiga raqobat qiladigan bitta produkt ishlab chiqarishgan. Bu produkt uchun na qonun o'zgargan, na yo'riqnoma qilingan. Bitta dona 2 varoli xat bilan bu yangi produkt ishga kirib ketgan. Mikroqarz. Real kartaga bersa bo'ladi, to есть naqd ko'rinishda bersa bo'ladi. Uni ichida ikkinchi varoqda bitta zo'r narsasi bor edi. Bizani logikamizga to'g'ri kelmaydigan narsa kredit shartnomani onlayn ko'rinishida rasmiylashtirish. Da, ikkinchisi onlayn sifatida saqlash degan narsalar yozilgan edi. Ikkita dona varoli narsa yangi revolyutsiyani ochib bergan. Endi o'zi bizda masalan o'ylab qarasangiz, tarixan qarasangiz, deyarli bunaqa hamma revolyutsiya deydi, mayli o'sha revolyutsiya degan so'z ishlatsangiz, u fintech revolyutsiya mayli. Fintech revolyutsiyada odatda bir qonun chiqib keyin emas, qonungacha boshida bo'lib keyinchalik qonunchilik nima qilgan? Chunki fintech shunaqa. Mana esladik, Click, Payme'larni eslaymiz, masalan o'sha 14-yillar, 15-yilda. Hozir masalan bugungi nuqtai nazardan qarasangiz, ular absolutno pravoboy polyadan tashqarida bo'lgan. Ular masalan Click bilan Payme ishlash uchun yuridik shunaqa hujjat tayyorlanganki, Click bilan Payme bu просто разработчик программного обеспечения. Shunaqada endi hozir masalan menimcha bu hech qanaqa sir emas. Know-how qilinganki, что Click bilan Payme programmasini rivojlantirib bankka beradi, bank uni ishlatadi va pul to'laydi. Bu как будто bank produkti bo'lgandek. Chunki qonunchilik bo'yicha platejniy organizatsiya, agregator degan integrator degan so'z yo'q. Bitta dona narsa bor, bu Paynet to'g'risida qonun bor deysizda bo'lsa, 12 mingmi? 12 ming minimalkami, 20 mingmi, xullas milliardli pulli nima poshna to'lasangiz, Paynet litsenziya bo'lardi. Esingizda bo'lsa o'sha 2000-yillarda. Qonun yo'q edi. Qonundan tashqarida bo'lsa ham bular ishlagan. Ya'ni не благодаря, а вопреки. Da. Xuddi shunaqa yoki boshqa misol, mana endi bankskiy terminlarga o'tilsa 22616 degan счет bor. Bu ana kошелек. Kошелekni ishlatib boshlaganlar bilan 22616 planshitovga kiritilgan vaqtni ko'rasangiz, orasida zazor bor. Banklar 22616 ni ishlatib yuribdi, qonun ana planshitov so'ngra 3 oydan keyin chiqyapti. Bu
endi fintechda har doim shunaqa bo'lganda. Shuhratga shu gapingizga qo'shimcha gapirmoqchiman. Biza joydan yaratganimizdan keyin Markaziy bank kelib bir o'zini spravkasida как бы salbiy spravka yozib ketgan edi. Spravka Markaziy bank raisi o'rinbosari Ayubxon aka Kamalovga tushgan edi. Ular meni chaqirganlar. O'sha gaplarni hech qachon esimdan chiqarmayman. Sizni gapingizga shu to'g'ri gapirganlar, bir xil gapirganlar. У нас иногда технологии опережают наше законодательство. Это всегда. Да. Inogda emas, bu har doim shunaqa bo'lgan. O'shaqa tushuntirganlardan keyin siz qilayotgan narsangiz shu onlayn magazin ochganingiz, magazin orqali dostavkasini qilib berayotganingiz bizani biron bir hujjatlarimizda yo'q. Lekin bu praktika ustida ishlaymiz, keyinchalik bu qanaqadir qonun qoidaga aylanib ketadi degan. Oddiy misol, mana 18-yilda Uzcard downtime 2 kunmi? 3 kunmi sentyabrda 3 kunmi xullas odamlar pulsiz qolib ketdi-da. O'shanda fikr chiqdi, yana bitta to'lov tizimi qilamiz deb. Prarabotka ketdi, nima chiqdi? Gap u haqida emas. O'sha vaqtda o'ylab qarashsa qonun yo'q. Uzcard ukaz prezidenti asosida ochilgan. Xomo ukaz prezident, постановление prezident orqali ochilgan. Lekin bu как бы sal noto'g'ri-ku. O'sha integratorlarga, o'shanda regulator, o'shanda Centerbank qonun qilish kerak degan savol chiqdi. Qonun qilish kerak, chunki bular ikkalasi to'g'ri ukaz bilan hozir ishni boshlaymiz. Men Xomoga kelganimman nimasi shundaki, что рабочий группа qilindi. Рабочий группа men ham taklif qilishdi. Shu рабочий группада как это внешний odam как бы nima deydi? Трезвая голова deydi, mana tashqaridan fikr berish uchun meni chaqirishdi. Ya'ni ideya nima deydiki, o'rtoqlar, har bitta platej sistema, platejный organizatsiya qonun yoki ukaz prezident bilan chiqadigan bo'lsa, bu noto'g'ri podxod. Bitta joyga jamlaylik degan fikr bor. Qonun bo'yicha bo'lsa, litsenziyasi bo'lsa, ishlayversin. Xuddi shunaqa klik, payment vaqt oson ular ko'p edi. Lekin litsenziya degan narsa ishlamay-yu. O'shanda to'lov va to'lov tizimlari to'g'risida qonun 2019-yil noyabr oyida. Yo'q, 2018 noyabr adashmasam. İzmirga chiqqandi. Chunki 18-yilda chiqdi adashmasam qonun. Chunki men Xomoda ishlamasdim adashmasam u vaqtda. 19-yilda noyabrlarda bir nechta revolyusion qonunlar chiqqan. Bank va bank faoliyati to'g'risida yangi redaksiya chiqdi. Nima bo'lganda ham, shu qonun chiqqanda ideya qanaqa edi? O'rtoqlar, yig'ishtiringlar, reguliar qilishni, nimani tepadan pastga qilishni, ya'ni to'lov tizimi qilmoqchiman, gap yo'q. Mana litsenzion talablar, mana nima. Lekin bir narsasiga besh ketish kerak. Qonunni ikki xil chiqarsa bo'ladi. Qonunni shunaqa jo'stki chiqarsa bo'ladi, hech kim o'tmaydigan qilib, mana sitadan nimadan, elakdan o'tmaydigan qilib. Ikkinchi varianti juda ham liberal qilsa bo'ladi. Chunki reguliarniy yo'q, hech kim boshqarmagan, to'lov tizimlari to'lov tashkiloti o'zligi ishlagan. Maksimal darajada liberal qilingan, hech qanaqa cheklovlar qo'yilmagan. Esingizda bo'lsa, ana ustavnoy fond bo'yicha limitlar ham 19-yilda menimcha o'zgarish kiritilib qo'shildi. Oldin ustavnoy fond ham bo'lmagan. Chunki hech kim bilmaganda, qanaqa qilib bular nima qilamiz debdi. Ya'ni atabratno kechdi. Liberal qonun qilishdi, sal bu joylarni keyin sal burashga to'g'ri keldi. Shuhratga mana shu 18-19-yillarda Markaziy bank ancha oldin ketib qoldi. Ko'p narsani real mana shu banklar uxlab yotgan paytda mana qilinglar. Esingizda bo'lsa, barcha qonun qoidani отмена qilib yuborishdi. Eski instruksiyalar risk based ga o'tkazishdi. Risk orientirованный podxod qilib, o'zingizga instruksiya yaratinglar, o'zingizlarning instruksiyalar asosida ishlanglar degan fikrda 905, 906, 907 larni hammasini bekor qilib yubordi. Biz o'sha bibliyalarimiz bir kunning ichida o'zi yo'q qoldi. Bu bir tomondan sizni gapingizga qo'shilib aytaman, потому что регулятор стал провайдером развития. Shunaqa, как раз shu yillari bizda ham ya'ni butun konsalting kompaniyasi mobil ilovalar ishlab chiqarishida ham katta imkoniyatlar ochildi. Ya'ni bir tarafdan shuncha payt davomida faqat P2P, P2S ya'ni to'lovlarda ishlab yuribmiz. Ikkinchi tarafdan bu tarafga agar ruxsat berayotgan bo'lsa, nega konvertatsiyaga o'xshagan yoki konvertatsiyadan yonida yuradigan onlayn depozitga bank funksiyalari pulini ko'tarib bankka kelgan odam edi, xolos bank funksiyalarini
ikkinchi darvoza ochildi. Ya'ni birinchi darvoza ochilishini o'sha chekani offline, ya'ni ofisdan turib amalga oshiradigan operatsiyalar yili deb hisoblasak, ikkinchi o'sha mobil ilovalarga keng imkoniyat ochildi. Ya'ni onlayn identifikatsiya masalalari sekin ko'tarilishi boshladi. Revolyutsionniy hujjat 22-yildagi 33-22 ni aytyaptilar onlayn. Bu sifrovoy kanal, ya'ni bu sifrovoy darvozadan уже juda katta oqim kirishni boshladi va unda albatta sizni mijozingiz va mijozingiz emas degan tushunchalar o'zgarib ketdi. Bank mijozi bo'lmagan odam bank parkovkasiga ham qo'ya olmasdi o'z vaqtida. Undan keyin bank mijozi bo'lish soniyalarini tashkil qilishni boshladi. Mumtoz aka, esimda bor bitta post bor edi sizda Facebookda. Siz bir nechta mobil ilovani skrinshot qilib, hamma banklarni hammasi bir xil bitta общий ekranini skrinshot qilib bitta post chiqarganlar. Qaranglar, как развивается банк мобильное приложение deb. Shunaqa 2018-yilda endi o'zimiz shu sohada ishlaganimiz uchun buni aslida tanqid sifatida emas, imkoniyatlar sifatida ham yozgandim. Ya'niki bu bozorda, ya'ni sifrovoy kanallar alternativ kanal emas, o'sha asosiy kanalga aylanib qoldi hozirgi kunda. Sifrovoy kanallar orqali juda ko'p mijozni yoki lidlar bilan ishlash mumkin ekan. Demak, banklarda bu kanalda hali sukunat, jimjitlik, shu paytda juda katta loyihalar amalga oshirish mumkin deb o'zimizning imkoniyatlarimizdan foydalangan holda ketma-ket o'sha milliydan keyin Ipak yo'li Mobile, parallel KDB bank bilan o'zini loyihasi, Infinda o'sha mikrozaym, qarzlar bo'yicha loyihalar mobil ilovasi bilan birgalikda. Va bu to'xtovsiz yangi loyihalar va yangi imkoniyatlar ochdi. Endi tushundim, ana u adashmasam Fidoni white label produkti bor edi. Hammasi dizayn bir xil, faqat rangi o'zgaradi. Kraskasi har xil. Logotip o'zgaradi. Endi bu ham bir nimada? Bu ham bir bosqich. Bu ham bir bosqich. Qaysi ma'noda? Bir tarafdan white label yaxshi tarafi oldingiz ishlatib ketdingiz. Kallan ishlatgan. Da, ertasiga ishlatyapsiz, lekin bu narsani o'zgartirish uchun endi bankka o'zida tushunadigan как бы yoki strategmi yoki qanaqadir analitik bo'lish kerak. Qaysi ma'noda что o'rtoqlar, bu white label bu yaxshi, standart to'lovlar uchun. Kommunalga to'ladi, buni to'ladi, bo'ldi, bor. Lekin agar chuqurlashmoqchi bo'lsang, integratsiya o'sha o'zing tizimlaringga chuqurroq integratsiya qilmoqchi bo'lsang, yangi servislar qilish bu yetarli emasda. Mana oddiy misol, men har doim mana eslaganimda, masalan 8 xil Uzcard kartangiz bo'lsa, ularning farqi faqat dizaynda edi-da. Hatto parolni ham bir xil qo'yardingiz, chunki esdan chiqarmaslik uchun. Karshli produkt degan tushuncha bo'lmasdi. Karshli produkt degan tushuncha bo'lmasdi, chunki sizdan u yoqdan berishadi, unga ehtiyoj ham yo'q edi. Ehtiyoj ham yo'q edi. Masalan, любой bank kartasini olib klik qilib ishlatib yuravardingiz. Bankning logotipidan sizda klikda experience o'zgarmasdi-da. Hozir mana nimaga mana 1-may 19 revolyutsiya deganim, birinchidan hech kim ishonmagan. Birinchidan xumo qilamiz, qara xumo 100% Uzcard. Ya'ni 100% monopolni yopiq bozorga kirib kelyapsiz. Hech kim ishonmagan birinchidan. Ikkinchidan, ana produkt imkoniyatini berdik-da biz banklarga. Men aytdim, produkt imkoniyatini berdik. Yekon bilan ishlashni sal o'zgartirdik. Masalan, P2P qilganda yagona e-post qilib berdik boshida. Mana bitta e-post, xohlasang pul yech, xohlasang tushir, zo'r edi. Aytganda 8 ta bankka borib 8 ta e-post ochish shart emas edi. Ya'ni bitta universal instrument berdik. Qarashsa, endi Uzcarddagilar ham ko'rishadi bu narsani. Ularda ham boshlandi. Boshida fignya deyishdi. Qarashsa, Yekon bo'yicha nima qilyapti? Keyin tariflar arzon. Tariflar arzon bo'lgandan keyin tekin P2P degan narsa paydo bo'ldi. 0.25% to'lasangiz tekin qila olmaysiz, lekin 0.03% to'lasangiz tekin qila olasiz-da. Adashmasam, Apinsin qiluvdi birinchi o'p tekin P2P'larni. Bu narsa reski nima qildi-da? Ya'ni to'g'ri, tekin degan narsa bu har doim yaxshi emas. Qaysi ma'noda? Endi o'sha paytga biznes nuqtai nazaridan yaxshi emas, chunki pulliga o'tkazish qiyin, lekin tekin P2P deb umrida P2P qilmagan odam P2P qilib ko'rdi. Kartadan kartaga o'tkazib ko'rdi va bu ana naqd pul yechib taksi orqali berib yuborishdan qulayligini tushundi. Kultura potrebleniya ham o'zgarish boshladi. Ana o'rganish boshlandi. Qarasa, o'tirgan joyda odatiy holga aylanish boshladi haqiqatan to'liq. Oson. Endi xafa bo'lmanglar, nimani divandan ko'tarish ham shart emas ekan deydi-yu.
Shuhrat aka, men o'sha paytda Humoni bitta revolyutsion boshqa narsasini qo'shimcha boshqa narsasini eslayapman. Xalqaro tizimlarni kiritishda esimda bor, Visa, Mastercardlar hech kirolmay o'sha paytda уже infrastruktura bor edi, ekvaring infrastruktura, lekin o'shaning kirolmay yurardi. Chet eldan kelgan mehmonlarimiz har doim bankomatga borib yechardi. Biz esa bank sifatida bir точечный gostinitsalarga, odam gavjum bo'lgan joylarga alohida terminallar qo'yib chiqardi. Valyutный terminal derdik o'sha paytda. Dollar orqali qabul qilardik, provodkasi ham dollardan o'tardi. Lekin Humoni menimcha ochiqligi, shu chet el to'lov tizimlarini qabul qilganligi, ular bilan kelishib olganligi, o'zingizni ekvaring mavjud tizimini tarqatganligingiz bizlarni umumiy O'zbekiston ochiqligimiz, O'zbekistonda bu narsa o'tar ekan degan narsalar men bir necha marta eshitganman chet eldan. У вас это все работает degan narsalar bor edi. Ikkita narsa esimda qolgan. Birinchi narsa Mastercardni oldin Igor Stepanov degan представитель bo'lardi, biz regionga qaraydigan. Biz o'sha 2019-yil mayda zapusк bo'lgan bo'lsa, yozda уже Uchrashuv qilgansiz. nimani zapusк qilganmiz? Visa Mastercard yozda 4 oyning ichida Visa Mastercard acceptance zapusк bo'lganda nimadan 5 qozon deymiz, Center Plovada o'sha Igor Stepanov Facebookda xursand bo'lib, "Wow" deb yozgan post esimda bor. Kutmagandek. To'lasa bo'lar ekan degan. Osh markazida biz Visa Mastercarddan pul to'ladik deb post yozgan Igor Stepanov xursand bo'lib. Da. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, odatda masalan banklar viza qo'yganda, viza deganda не только hamma Samarqand, Buxoro, Xivani o'ylardi, Toshkent. Ya'ni viza terminal bizda hamma joyda kerak emas. Gostinitsalarda qo'ygan. Turistik joylarda bo'lsin, gostinitsalarda bo'lsin, restoranlarda bo'lsin degan fikr bor edi. Biz masalan o'sha vaqtda Markaziy bankda gaplashgan, tushuntirganimiz, yo'q, hamma joyda bo'lsin. Bitta adashib velosipedda adashib qolgan turist bo'lsa ham to'lab ketsin. Ikkinchi masala chiqqan dollarda bo'lsin deyishgan boshida. Biz aytganmiz, yo'q, so'mda bo'lsin. Sabab turistni aldash oson. 1000 so'mlik narsani birga bir kurs qiladida, 10 ga bir $100 deydi. Turistga tushuntira olmaysiz. O'shaning uchun so'mda qilamiz deb ikkita narsa qilganimiz oqibatida hamma joyda avtomatik Visa bilan Mastercard paydo bo'ldi. Va haligi aytganimdek, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Xiva degan fikr bu noto'g'ri deganligini bildirdik. Nima bo'ldi? Proof bo'ldi, doказательство bo'ldi. Biza ko'rdik, misol uchun Xorazmda Turkmaniston bilan chegarada Shovot tumani bor. Shovot tumanidagi karta aylanmalari Visa Mastercard. Eski o'xshatganmi? Toshkentdagi ko'p tochkalarnikidan katta edi. Chunki bu приграничный chegara hududi-yu. Keladi Turkmaniston tovar olib ketadi. Masalan, Turkmanistondan oziq-ovqat olib ketishadi. Chegara bo'lgandan keyin ular bu yoqqa borganda bizda osonroqda. Shunaqa narsalar oshib ketgan. Bilmayman, masalan bir qaysidir viloyatda umuman turist kirmaydigan joylarda oshib ketgan. Keyin surishtirsak, yonida tekstilniy fabrika bor ekan, ko'p nimalari ishchilari Turkiyadan kelayotgan ekan, ularning oyligi o'sha turist kartaga tushar ekan. Ular oldin nima qilardi? Mastercard tushsa, Asaka o'sha viloyat markaziga borib, Asakadan naqd yechib, keyin yurgan ekan. O'sha yerda Mastercard oshib ketgan. Mastercardda o'zi hayron bo'lgan bu оборотlarni ko'ribdi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biza tanlamaylik qattiq ishlashini. Buni o'sha to'lovchi tanlasin deb birdaniga hamma terminalda yoqildi. Ko'pchilik qo'rqdi, riski bor, bir bola bo'ladi, mashinalik bo'ladi. Yo'q, davaychi qilamiz. Odamlar tushunmaydi. Biz aytamiz, odamlarga nima farqi bor tadbirkorga? Nima karta chiqsa? Главное, успешный degan chek chiqsa bo'ldi-ku, to'g'rimi? Uspech chiqdi. Bu nimasida men eng yaxshi ko'radigan raqamim 17-yil, 18-yilda, 17-yil yozda uni ham har xil yo'llar bilan bilib qoldim. O'zbekistonning ichida 1490 ta Visa Mastercard qabul qiladigan terminal bo'lgan. Butun respublikaga 447 ming, butun 10dan 4 ming kvadrat kilometr hududda 1495 ta terminal bor ekan. Bu degani asosan Toshkentda degani. Qimmat restoran yoki Hayat, interkonneksiya Rivojlanmagan. Hozir o'sha 100 minglab, endi hozirgi statistikani bilmayman, o'sha 25-yil masalan 1-yanvarga o'rtacha deganda o'rtacha 90 mingta terminalda xalqaro kartalardan to'lashyapti. Bu местный emas, o'zimizda chiqqan viza, xalqaro.
bu endi umuman Visa Master Union Pay'da. Bu degani ana harakat to'g'ri bo'lgan, turizm nuqtai nazaridan nima bo'lganda bu narsa. O'zi tashqaridan kuzatganda ham shu ikkita o'yinchini paydo bo'lishi umuman bu sohada birinchi qanchadir yil UzCard bu haqida o'ylamagandek tuyuldi tashqaridan ko'rganda, lekin Humodagi o'sha ochiqlik va ochiqlik siyosati va birinchidan ikkinchidan biza innovatsiyani eshitish uchun har xil ko'rgazmalarda boshqada borib uchrashib gaplashardik, ya'ni Humoda ishlab yurgan paytlarda o'sha NFC ya'ni masofadan to'la o'sha texnologiyalarni biza tezroq joriy qilish uchun biza qiziqardik, ya'ni tezroq u foydalanuvchilarga yetib borsin nuqtai nazardan. Birinchi o'sha paytda Apelsinda, keyin sirazi Ipak yo'li va undan keyin joyda ishlaymiz, joyda Humopay. Первый pay O'zbekiston. Aslida mana hozir hamma odatiy narsadek ko'ringan narsalar orqasida kimnidir xohishi o'sha yo'ldan yurishi va ochiq APIlarni bizga vendorlarga keyinchalik o'sha banklarni o'zi talab qiladi. Bunga yo'q joydan shu talab bor ekan aslida, o'sha talabni ko'ra bila olgan protsessing bizga shunaqa chiqarib berib turdi. Biz uni ilovalarga aylantirib, endi SDK albatta, lekin ilovalarga aylantirib bundan juda katta naf ham o'zimiz qiziqib ishladik. Bu bozorda ham bundan win-win hamma yutdi nazarimda. Men sotuvchi sifatida bunaqa решениyalarni qanaqa reklama qilardim. Karta uyda servantda yotsa, dam olsin. To'lovlarni bu yoqda amalga oshiraveringlar degan reklamalarni qilib yurardim. Odamlarga yetkazish uchun o'zimiz video olardik-da, magazinga kirib, NFC Ya dan uni biz video ham qilganmiz, ikkita uchta yaxshi videolar chiqqan, u ham MDKlarda chiqib, virusli bo'lib ketganlar bor, Covid vaqti esingizda bo'lsa, ko'payib ketdi-yu, maskada to'laydiganlar, Humo kartani tiqib olib, maskada Toshkentda ham videolar chiqib ketdi-yu, terminalga borib mana qiladi, chek chiqadi, hayron kartani bu yoqqa tiqib. Keyin NFC bo'yicha qilganmiz, ko'p qilingan. Chunki muammo nimada? Ishlab turgan bozorga kirganingizda siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, o'sha ishlab turgan stereotiplar asosida ishlashingiz kerak. Mana odamlar magazinda bu olib kartani olib nima qilar ekan deb keyin tiqmaydi. O'sha avtomat bo'lib qolganda, mana qiladi, mana qaramaydi ham terminalga. Shunaqa o'rganib qolganda sotuvchi kartani qo'lingizdan oladi. Bizda shunaqa-ku, to'g'rimi? O'z terminalga tiqadi, pin kod surib o'zi teradi. Siz bu skriptni o'zgartirishingiz juda ham qiyin. Siz tering. Yo'q, kartangizni bering. Yo'q, mencha tering. Talashib qolardi kassirlar bilan. Skript juda ham og'ir narsa, odamlar yillar davomida o'rgangan. Haligi NFCda shu 50 ming so'mni pin kodsiz terishni boshlaganda ko'pchilik mijozlar qanaqa, men pin kod yetmadim-ku senga degan savollar ham bo'ldi-da. Chunki u narsa mana endi bilmayman, hozir etsa bo'lsa kerak, endi vaqt o'tdi ko'p. Bu oson bo'lmadi 50 ming nima qilib. Chunki Markaziy bank rahbariyati o'sha vaqt qo'llamasa, juda ham ko'p qarshi odamlar bo'lgan. Kartadan pul o'g'irlashadi, tushuntirib, avtobusga kelib oladi-da, yoningga turib oladi. Qanaqa qilib kartada biz pin kod nima aytadi, tushuntirish, har xil tushuntirib ko'rdik-da. Hammamiz pin kodimiz 4 ta 1, 4 ta 7, nima farqi bor? Undan o'g'irladi. Mumkin emas u narsa deb. Keyinchalik yana zarubejniy opit ko'rsatib, o'rtoqlar, chet elda $50 biz $5 taklif qilamiz. $5. Единственное, keyin Covid vaqti Karsinkada 250 mingga oshirdik makro ikkalasi uchun faqat. Sabab odamlarni Covidda hamma qo'rqib qoldi-yu bir-biri bilan nima qilishga. Aloqa bo'lish kerak emas. Yengillik juda ham qiyin o'tgan. Shu rahbariyat, CB rahbariyati bo'ldi, davay, volevой решение bilan bosinglar degan bilan odamlar shu darajada o'rganib ketdiki, mana hozir menimcha sotuvchilar ham summaga qarab shu kod ham so'ramay urib yuboradi. Shunaqa ko'pchilik yoningizdagi magazin hozir e'tibor beradigan bo'lsangiz, sizni pin kodingizni yoddan biladi. Ya'ni chiqqaningizda sizdan so'ramaydi ham, o'rganish bo'lib qolgan. Eslatib qo'yadi eslatib qo'yadi. Chet elliklar juda hayron bo'ladigan qism shu-da. У тебя кассир спросил пин-код deb savol beradi. Да, и я ему назвал. Вот вы даете, не боитесь. Lekin men bitta ham eslamayman, shu masalan 15-yildan fintechga kelgan bo'lsam, bir marta ham eslamayman. Kassir o'g'irlamaganman. Qanaqadir pin kod orqali karta imенно O'zbekiston ichida bo'lgan. To'g'rog'i UzCard vaqtlari eslaganim bor. Unda ham kimdir kartani topib olganda, aqlli odam ekan, borib bankda kommunalka to'lagan. Kommunalka so'ramas. Kommunalka to'lagan, kommunalkasi,
lekin bitta joyi bor. Ko'pchilik bilmaydi. Hozir boshqacha bo'lgan. Endi baribir har bitta bankning o'zining dejurniy parollari bo'lardi, bilsangiz, pin kodlar, bankirlar bilardi. Sotayotgan, massiv sotayotgan yoki zarflar. kartani oxiriga 4 raqami yoki yoddan Yo'q, masalan telefon bizada mana Asia Alliance bank o'sha vaqtlarda 2010 degan parol qo'yib berardi, bilmayman nimaga. Qaysidir bank infosini qo'yib berardi. Xalq bank oxirgi 4 ta raqamni qo'yib berardi karta. Chunki oldin pin kodni o'zi terardingiz-da. Pin kod aktivatsiyasi mobilkada bo'lmasada, karta уже aktivirovanный holatda sotilardi. Keyin bank majburiy keyinchalik edi. o'zgardi, chunki massiv pin kod qo'yib chiqardi. terminallar soni kam, bu pin padni yana ko'paytirish u yana ham katta infrastruktura masalasi. Qo'shimcha просто aytmoqchiman, esingizda bo'lsa, mobil ilovada pin kodni o'rnatish va kartani aktivatsiya qilish jarayoni yo'q edi. Chet el kartalarida paydo bo'lgan edi, bizda hali yo'q edi. Shuning uchun biz oylik kartalarni chiqarayotgan paytimizda majbur edik. O'sha xodim plastik otdelni boshlig'i o'zi nima deydi, men o'sha Xumoda kelganimda bitta narsa menga yordam berdi. Filialda ishlagan vaqtim o'sha 2005-yillarda yordam bergan tarafi, chunki plastik otdel bilan soprikasatsiya qilganimda ko'rganman ular mehnatini. Oddiy karta chiqarish, ko'pchilik oldin 3 kundan keyin, 4 kundan keyin deyishardi-ku, karta chiqargan deysizda bo'lsa. Juda ham mashaqqatli edi ana siz terib chiqardingiz hamma narsani, keyin UzCardga jo'natardingiz. UzCarddan fayl kelardi. Fayl zagruz qilgandan keyin siz boshda adashmasam graficheskiy personalizatsiya qilardingiz. Boshda chip personalizatsiya qilardingiz, keyin faylni yuborasiz, keyin graficheskiy qilardingiz. Proses uzoq edi. Ba'zi fayllar kelmay qolardi. Siz statusini juda ham uzoq bo'lganda, o'shaning uchun Xumoda qilinganda maksimal o'sha xodimga minimal harakat qilganmiz. Ya'ni dandilan kirib enter bosganda bu yerda chit karta chiqadigan. Hozir UzCard ham shunaqa chiqadi. Bilsangiz, UzCardda ham mana bu o'sha data kartalari turadi, tez chiqadi. Lekin oldin juda ham og'ir proses bo'lgan. O'sha plastik karta bo'limi odatda u zarplatniy proyekt vaqti yoki massiv emissiya, massiv перевыпуск qilganda kechalari bilan ishlashardi-da. Biz yordamga o'tirardik. Jam bo'lmasa chiqarishga yordam bersa, pin kodishga yordam berardi. Terminal turadi, 4 ta bir chiq. Karshli biznes bank uchun umuman foydali bo'lmagan yillari bo'ldi-da. Ya'ni daromadsiz, zararli yo'q, zararli bo'lgan. Zararli. Chunki karta tekin, Terminal qimmat, bankomat qimmat. bilmaydi, kesib tasharsiz balki. $800 bo'lgan terminal. Kartani o'zi Karta 5 euro edi adashmasam. 5-7 euro edi. Bu o'sha 2012-yillar, 11-yillarda $800 terminal mana bu dial-up. muxlislar uchun aytib qo'yaman, hozir $200-250. Yo'q, arzonroq menimcha. 200-250 bu nima? Android terminal aytasizda. Ha. Kartani tannarxi hozir taxminan где-то $1. $2 deylik. Yo'q, $2. $1,5. $1. Xumo $1 edi. Endi UzCard bilan banklar oladigan narxi $1 edi. Lekin aytaman, bu narsa haqiqatda raqobatni orqasidan tushdi. Chunki katta muammo edi-da bu. Endi $800 terminalga tekinga berasiz. Arenda ham yo'q, foiz ham yo'q. Foiz ham bo'lmagan. Shuhratga pandemiyani eslayotgandik. O'sha paytda pandemiya orqali ko'p narsani amalga oshirsa bo'ladi, to есть bozorga olib chiqsa bo'ladi degan fikr qiluvdingiz. Yana bitta misol esimga kelib qoldi. Pensionerlar misoli. Sababi ular hech qachon kartaga o'tish niyati yo'q edi. Har doim faqat naqd tishardi. U paytda oxirgi qatlam edi, kartaga o'tmagan qatlam. Bu vaziyatda Covid kelib qoldi. Covid kelgan paytda безопасность masalasi yuqoriga chiqdi. Aynan shu zo'r payti bo'ldi kartaga o'tib olish. Pensionerlarga pensiya tarqatganda qaysidir ijtimoiy tarmoqlarda bankirlar Covid vaqti pensiya tarqatyapti, pensionerlar kasal bo'lishi mumkin, Coviddan o'ladi degan qanaqadir hayvay ko'tarildi. Bu pozitivniy hayvay bo'lib qoldi. Yo'q, bu pozitiv emas aslida. Qarang. Hamma joyda nima qildi? Qachongacha degan savol berishdi. Endi shu vaqtda mayli Covid bo'lmasa pensiya beringlar, ideyasi yaxshi, ya'ni oyning oxirida pochtalyonni kutmaydi, ana 1-chizloda, 3-chizloda paket hammasi tushadi, ishlataveradi deydi. Lekin ochiqchasiga aytaman, biz Xumoda biz qarshi bo'lganmiz bunga. Sabab pensionerlar endi Xumo tizimi o'sha kontaktsiz 50 ming so'mgacha bir qanaqadir передовой tizim deb ilg'or bir tizim deb ko'rsatilgan har doim. Ya'ni pensionerlar u kunda bizning auditoriya emas edi-da. Ya'ni pensionerga kontaktsiz karta berib, uni 50 ming so'mgacha bispin tushuntirish qiyin edi. Bu birinchi narsa. Ikkinchidan boshqa davlatlarda,
boshqa davlatlarda qiziqqanimizda pensionerlarga kartaga o'tkazish 3-4 yillik vaqt olgan. Bu etap bo'lgan. Bitta gruziyalik hamkasbim aytib beruvdi, birinchi yil berganda pensionerlar kartadan pul yechib, kartani musorkaga tashlab ketishgan ekan. Chunki tushunmaydi u narsani, karta berishga ular o'ylagan bir martalik deb. Kartadan pensiyasini borib bankomatda yechgan, o'sha kartani o'rniga tashlab ketavergan. Shu darajada ham bo'lgan-da, hamma shunaqa qilmagan. Bu nima bo'lgan? Keyinchalik asosiy nimaga humo umuman pensiya chiqarishga bo'lgan? Chunki bizda aytganda emissiya tez chiqadigan qilib tuzganmiz. 300 mingta kartani bir oyda markazlashgan holda hech kim chiqara olmasdi boshqa. Chunki aytganimdek, proses, masalan, UzCardda proses u vaqti karta chiqarish prosesi sal uzunroq bo'lgan. Qo'l mehnatini ko'p talab qilgan. Humoda masalan 100 mingta kartani bitta katta mashinaga ulab olib, shundoq chiqarsangiz kuniga tam 10-15 mingta karta chiqarsa bo'lardi. Shuni nuqtai nazardan bo'ldi, 300 ming sizlar chiqara olarkansizlar deyishdida, bizning bo'ynimizga qo'yishdi. Biz kechasi bilan uxlamay bolalar 3 smenda ishlab karta chiqardik. Lekin boshida aytildi, bitta narsa, bu hozir pensionerlarga berish uchun buni qanaqadir proses to'g'ri tashkillashtirish kerak. Chunki prosta borib pensiya, mana sening kartangizni tushunmaydi ko'pchilik. Chunki pensioner deganda bu nafaqat ana kecha pensiyaga chiqqan 65 yashar hali kuchi nimasi bor odam. Bu 80-90 yasharli pensionerlar ham borganda. Lekin shunga qaramasdan davay deyishdi. Bir oyda shu 300 mingta karta tarqatildi-da. Tarqatilgan ham qanaqa tarqatildi? O'sha karta chiqarish prosesi bor, pin kod o'rnatish bor, mijozga tushuntirish bor. Tarqatib chiqishdi. Xalq qanaqa tarqatganini o'zi biladi. Endi u vaqtda ham nima qilishdi? Odamlarda karta bo'ldi, pensioner ko'pchilik tushunmadi ham nima qilishdi. Kimnidir yaqini bo'lsa tushuntirib berardi. Lekin yolg'iz bo'lgan yoki o'zi yashaydiganlar bu narsani tushunmadi. Bu yetmaganda qaysidir bir kuni o'sha Telegram kanallarda odamlar orasida kartalarga pensiya tushdi degan shov-shuv chiqqan. Pensionerlar endi pul olib o'rgangan. Pensiya tushdimi, nima qilgan? Bankomat, bankka ko'pchilik borgan. Imkoniyati borlar. Imkoniyati bor yo'lani o'g'lini, navarasini kimnidir yuborgan. Bizda o'sha vaqtda massiviy bunaqa men hech ko'rmaganman-da, ana. Hatto uydagilar aytib berishyapti, uyimiz oldida magazin bor, kichkina. O'sha yerda pensionerlar o'chirib turib, terminalga tiqib balansini tekshirib turgan. Va buni oqibatda men hatto o'sha televideniyega chiqib, o'sha vaqtda esingizda bo'lsa koronavirus info degan kanal bo'ladi. Chiqib nima deydi? Ko'pchiligi nima qilib kechirim ham so'raganman, chunki haqiqatda oxirigacha turishimiz kerak edi, bermaslik kerak. Keyinchalik bu narsa aytganingizdek massiv bo'lishining sababi ikkita sabab bo'ldi. Birinchisi, davlat tomonidan 1% nadbavka qo'shib berildi. Xohlasang naqd pul olgin 100 ming so'm ol. Xohlasang kartaga olgin 101 ming so'm ol. O'sha 101 ming so'm xohlasang bankomatda yechib ol 100 ming qoladi. Yoki to'lab yur 101 ming bo'ladi degan ma'noda bu juda ham effekt berdi. Ko'pchilik nimalar o'sha to'g'ri 1000 so'm, uslovni 1000 so'm deydi-ku. Ko'pchilik katta pul bo'lmasligi ko'rinishi mumkin, lekin shu vaqt bilan pensionerlarga har bir tiyin, har birisini o'rni bor. Ko'pchilik ishlatishni boshladi. Ularda argument qolmadi. Endi argument ham qolmadi. Hech senga to'lab bermaymiz. Naqd pulga o'tadiganlar naqd pulga qaytarishdi. UzCard olaman degan UzCard berishdi. O'sha bu proses sekin ketdi-da. Bu yerda 2 haftaning ichida срочный karta tarqatishimiz kerak deyishdi-da. Bu boshidan bir qanaqadir nima edi? Ya'ni evolyutsion yo'l bilan borsak bu normal effekt beradi. Shunga qaramasdan baribir yaxshi qadam deb bilaman, sababi hozir уже pensionerlarni bunaqasi klientskiy puti juda yaxshi. Onlayn ko'rinishda oladi. Kimdir pochtalyon boshqa olib kelmaydi. Birinchi navbatda pensionerlar biroz kunora har kuni kommunal to'lovini to'laydi. Asosiy. Eng qulay aynan kartadan-ku to'lash. Endi har xil pensioner bor, haqiqatda ham, lekin asosiy qulayligi men uchun men o'ylashimcha, masalan, oyning 3-chislosi yoki 4 yoki 6 bo'lsa, pensiyangiz tushadi. Oldin pochtalyon sizga yoki mahallaga oyning oxirida ham kelishi mumkin edi. Galma-gal chiqishadi, pul ajratiladi. Ya'ni siz 3-chisloda, endi balkim 5 bo'ladi, balkim 3-chisloda kechgacha pensiyangizni olasiz. Aniqda kelishi. Bu nuqtai nazardan bu qulayroq. Ya'ni siz o'sha pochtalyonni xohlasangiz borib naqd pul yeching 3 kunning o'zida ertasiga yoki birovga bering, nima qiling. Pensionerni kutasiz. Bundan tashqari tanlov berildi. Xohlasang naqd pul, xohlasang nima. Chunki karta
endi nima deymiz, o'zi karta masalan oxirgi 10-15 yilda ichida shunaqa qulayliklari paydo bo'ldiki, naqdga nisbatan qulay bo'lib qoldi. To'g'ri, masalan bozorlarda sizdan naqd so'rashi mumkin, lekin kommunal to'lovlar, telefonga to'lov, internetga to'lov, birovga pul o'tkazish, oldin paynet точка qidirib ketardingiz mahallada. Shuhrat aka, man to'g'risini aytaman, Mumtoz aka, man naqd pul bilan umuman foydalanmayman. Где-то 3-4 yildan beri hozir menga pulni bersangiz, uzoqdan ko'rsatsangiz, nollarni bekitib, anaqasi nominalni ham aytolmayman. Nimaga? Sababi P2P ga o'tib olganman. Misol uchun, agar yonida terminal bo'lmasa, обязательно yonida kartochka bo'ladi. Soliqchilar eshitmasin siz. Soliqchilar eshitsin, nimaga? Sababi aynan shu P2P ga o'tish bosqichi bu qora bozordan serый bozorga o'tish jarayoni deb baholayman. Bu yomon emas o'sha o'tish davrida. Sababi esimda bor, televizor sotib olgan edim, $1000mi, $1,500 televizor sotib olgan edim. Odatiy holatda olib kelib o'rnatgandan keyin kartasini so'raganman. Yo'q, menda karta yo'q degandan keyin hayron bo'lib qolganman. Уже panikaga tushib qolganman. Menda naqd yo'q-ku. Men naqdsiz to'lovga o'rganib qolganman deb. Lekin yechim topdik, esiga kelib qoldi. Palomstonchi qarindoshimda bor karta deb aytdi. O'shanda o'tkazib yubordim. No, keyinchalik ommalashib ketdi. Hozir hattoki kartochkani olaman desangiz bozorda shundoq sholchasini ko'taradi-da, o'sha yerda 16 ta raqamni ko'rsatadi, ruchkada yozilgan raqamini. Yoki gul olaman desangiz, anaqasida vitrinasida osilib qolgan bo'ladi. Menimcha o'sha P2P ga o'tish jarayoni nima deb o'ylaysizlar? Yaxshimi yomon bo'lganmi? Qanaqa fikringlar bor bu yerda? Bu tarixiy nuqtai nazardan bir bosqich sifatida ko'rish kerak. Albatta, siz aytgan seriy, ya'ni juda oq emas, lekin qora ham emas. Har holda hisoblash mumkin. Metrikalari bor va hisoblash mumkin birinchi tarafdan. Ikkinchi tarafdan mijoz nuqtai nazardan unga yana qo'shimcha cashless society'ga, ya'ni o'sha naqd pul ko'tarib yurmasdan amaliyot qilish uchun bir yengillik beradi. Endi buni soliq qo'mitasi o'zini tizimiga soladi. Bunga bir evolyutsion yo'l bilan, haligi ura-urachilik bilan emas, ya'ni o'sha nafaqaxo'rlarga karta tarqat, 5 kun muddat yoki 10 kun muddatda shoshlanish paytda qilish kerak emas. Mumtoz aka, hozir biz misol uchun limitlar qo'yib qo'ysak, misol uchun savdogarlar уже qo'rqib, shu limitlardan chiqib ketmay soliqqa tushib ketaman deb qo'rqib, yana qora bozor qaytib ketmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Mani nazarimda bizani soliq qo'mitasi ham oxirgi paytda juda bir strategik nuqtai nazardan to'g'ri fikrlab o'sha narsani izga solib olishadi va bunga yo'l qo'yilmaydi degan. Shuhrat aka, sizda-chi qanaqa? Endi to'g'ri aytdilar, Mumtoz aka, mana bu yerda mana bu ideal. Bu soliq istayotgan har bir Operatsiya fiskalizatsiya bo'lsin. Har bir mahsulotga fiskalizatsiya qilib, ikki pulni to'g'ri qilib, отчет yuborib 100% ishlaydigan mashina. Hozir biz mana bu joydamiz. Misolda, to'g'ri, bu zo'r, gap yo'q. Bu ana bu jannat bu. Misol uchun soliqchilarning jannati shu. Lekin bunga borish uchun o'sha P2P bu joy bo'lishi mumkin, bu joy. Mana bundan yaxshi baribir. Da, qoradan yaxshi. Bu Abu Sahiy. Da. Grup aytganingizda, bu yo o'rikzor, masalanda, которым faqat naqd. Bunga intilishimiz kerak, lekin mana bu yerni yomon deb mana bu yoqqa tushirish kerak emas. Sabab ana oddiy misol, nimaga borib qoldim? Jomiga. Stroy material bozoriga smesitelga bir nima olishim kerak edi. Dushovoy leykasini olishim kerak edi. Endi o'rganib qolganmizda, kirdim, terminal bersam yo'q dedi terminal. P2P urib Aytdim, o'zi klik qilay dedim. Endi klik qilay deymiz-ku. Da. Slang bor. Klik qilay dedim. Aka dedi, yo'q, klik iloji yo'q, hozir tekshirishayotgan ekan, muammo bo'ladi bizda dedi. O'sha qo'rqib qolgan. Nima qilayman bo'lsa, olmayman desam, aka to'xtang, mana bu yerda shunday chiqsa, bu yerda bankomat bor dedi. Haqiqatda, mana ichida bankomat turibdi. Qaysidir bank poytaxtdan, qaysi bankomat turibdi. Shunday chiqsangiz dedi, aka o'sha 1% ga skidka qilib beraman dedi. Aytdim, "Men qarang, bankomatdan bu kredit karta bu. Bunaqa sal nima qildim-da, qachab davay terminalni." Keyin u chiqib keldi, xullas yo'q ekan. Bo'pti, olmayman deb chiqib ketdim, boshqa magazindan oldim. P2P ga olmaysiz. P2P ga oldim-da, haqiqatda shunaqa bo'ldi, lekin aytganimdek, hozir P2P olma degani bilan u ana bo'ldi, terminalni olib chiqdim emas-da. P2P olma degani bilan u naqd olyapti. Lekin men har doim aytaman, P2P naqdga nisbatan xohish bilan asos paydo bo'lsa, uni yo'lini
topsa bo'ladida, yana qaysi tseppochkada yurdi, kimga o'tdi, oxiri kim cho'ntagiga borib tushdi degan. Naqd unaqa qila olmaysiz, chunki naqd umuman bu qora aytganingizdek, bu вообще ten ham emas, bu qop-qora podval. Shuniki mana bu hozirgi oxirgi siyosat 1-apreldan boshlab naqdsiz to'lovlarga o'tib oldik. 25 milliondan oshsa yoki misol uchun noturar joy bo'lsa, недвижка bo'lsa yoki transport bo'lsa, bu masalaga qanaqa qaraysiz, Mumtoziga? Bundan bir 3 yilcha oldin bitta post qo'ygandim Facebookda. O'shanda ham katta, ya'ni o'sha bazaviy hisoblash miqdoridan 100 baravardan yuqori savdo sotiqlar, bu avtomobil bo'ladimi yoki uy joyga bo'ladimi, bularni albatta bank orqali o'tkazish kerak, fikrimcha. Endi bu meni subyektiv fikrim. Siyosat to'g'ri ketyapti. Bu siyosat to'g'ri deb hisoblayman, chunki bank orqali, ya'ni tizimda eng muhimi ma'lumotlarni to'g'ri ko'ra bila olish. O'sha naqd pul bilan aylanmani nazorat qila olmaslik, bu uni ertaga to'g'ri strategiya qurib bilmaslikka olib keladi. Shu nuqtai nazardan men buni qo'llab-quvvatlayman. Endi qarangda, o'zi bu narsa, nima deydi, dejurniy choralar deydi-ku, dejurniy. Hamma davlat shunga keladi. Masalan, Yevropada ham masalan qayerdadir $10,000 dan oshirgan naqd pulga hech nima ola olmaysiz. Bu birinchi harakat. Hamma davlatda nima qilamiz? Krupniy сделкаларni biznam. Bu nima deydi? Bu know-how emas, bu innovatsiya emas. Bu hamma joyda qo'llanadigan chora. To'g'ri, spirtnoy bilan tabak bu narsa hech qayerda ko'rmaganman, lekin qolgani bu standart narsada. Uy, mashina, qimmatbaho narsalarni hech kim naqdga qilmaydi. Chunki odatda odamda masalan, bilmayman, $20, $30,000 naqd beryaptimi, значит, что-то не то, da. Bu не совсем легальный доход. Chet elda shunaqa. Samo собой bu narsa shot orqali o'tadigan narsa. Bu nuqtai nazardan normal. Lekin masalan boshqa tarafi bor. Savol tug'iladi, nimaga bizada, nimaga shu vaqtgacha naqd o'tkazishyapti bu narsalar? Nimaga? Masalan, uy sotib olayotganda juda ham kam holatlarda uyni real narxi ko'rsatiladi. Hatto endi hozir bilmayman, oldinlari mana yangi novostroykalar olsangiz ham dokumentni kvadrati $1000, lekin pul to'lasangiz 2000 olasiz. Realni shunaqa bo'lgan, hozir bilmayman. 3 yillik oldingi nimada bu? Buni sababini o'rganish kerak. Nimaga bizda masalan mashina oldi sotdi har doim 10 million so'm. Masalan, mashina sotyapti 10 million so'm. Uy sotyapti 100 million, 200 million so'm. Buni tagida risklar ham bor. Shuhratga misol uchun haqiqiy narx ko'rsatmasangiz, ertaga bitim haqiqiy emas deb topilsa, uni ham yo'lini qilishyapti. Qaysi ma'noda video zapis qilib, to есть notariusda 100 ming bo'lyapti, 100 million. Lekin bu yoqda video zapis qilib, baribir nizoli narsa. Nizoli narsa, lekin bu riskdan baribir ko'pchilik, mana oddiy misol, men mashinamni sotganda o'sha vaqtda $10,000 ga mashinamni sotdim, so'mga. Misol uchun 100 million deb yozaylik deyapman. Sotuvchi nimaga kerak? Aytom, senga nima farqi bor? Aytom, men davlat ishida ishlaydigan odamman. Meni har bitta daromadim legalni bo'lib ko'rsatishim kerak. Chunki men bu 100 millionga ertaga qayergadir bankka borib, boshqa mashina sotib olaman pul qo'shib. Aytasiz, menga aytsam, "Okey, 10 million ko'rsatuvdi" dedi. Lekin 100 million ko'rsatdi. Lekin ko'pchilik uchun 10 million ko'rsatdi. Mashinalarda nimaga sun'iy pasaytirgan payti, esingizda bo'lsa, dорожный налогlar bo'lardi. O'sha summadan menimcha hozir bu narsa yo'q, hozir farqi yo'q. Hozir hamma soliqlar to'g'ri hisoblanishi kerak, ba'zi uchun bir aniq ko'rsatkichni olish kerak. Kvartirada esimda bor, har doim maydondan olardi, o'sha narxiga qaramasdan maydoni qancha bo'lsa o'shandan solinardi. Shuning uchun narxi real ko'rsatsangiz, hech narsadan yutqizmasdingiz. Endi haligacha bordi. Aytmoqchi bo'lganim, soответственно hozir mana aytyapmiz, mana hammasi безналогchi kerak, to'g'ri escrow qiladi. Ko'pchilik bu ham yaxshi emas, aytganingiz risk bor. Ertaga uyimni qaytarib bersa, sizga uyingizni qaytarib oladigan bo'lsa, o'sha 100 millionni qaytarib beradi. Uyning pulidan. Chunki dokumentda qolgani sud puli. Agar uyingizni masalan 1 milliard sotgan bo'lsangiz, 1 milliard qaytaradi. 900 millionni cho'ntagiga uradi, chunki dokumentda 100. Misol uchun ertaga qanaqadir aferist bo'lsa, mashinnik bo'lsa, lekin baribir ko'pchilik haligacha o'sha aytgandek mana bankka boradi, 100 millionni qo'yadi escrowga, qolganini bu yerda naqd hisoblashadi. Mana shu vaziyatdan foydalanib hammaga maslahat beraman, real narxi ko'rsatinglar. Haqiqiy emas deb topilsa, qog'ozdagi narxi qaytib keladi. Aytmoqchi bo'lganim,
masala ko'proq mana shu joyda. Hozir masalan 25 million, 100 million degan escrowlarni ko'rsatishimiz mumkin. Lekin bu degani ertaga baribir hamma summa bank orqali o'tadi degan emasda. Agar shu sabablari bilan o'rganib, sabablarni ildizini yo'qotsak, muammo o'zi hal bo'ladi. O'sha gapirganingizdek, suv baribir joyini topib ketadi, shuning uchun yechimini Mana qilishimiz oddiy misol, mana uy sotilganda e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pchilik ipotekaga sotmayman deydi. Ipoteka sotmaslik ikkita sabab bo'lishi mumkin. Birinchi sababi real narxini ko'rsatgisi kelmaydi, chunki ipoteka olsangiz real narxga olasizda. Ikkinchi sababi kartaga tushirish xohlamaydi, naqd olmoqchi. Boshqa sababini ko'ra olmayman-da, nimaga ana uylar ipotekaga sotilmasligini. Уже ancha xalq o'rganib qoldi, ayniqsa Endi kvartira. sotuvchilarni ko'rganman-da, misol uchun subsidiya ipotekaga sotilmaydi deb yozishadi Novostroykada-da. Buni sababi nima bo'lishi mumkin? Faqat shu-da, real narxi. Ancha gaplashdik. Kelaylik sekin xulosa chiqaramiz, qanaqadir yakun solamiz. Bugun bizda bitta qanaqadir yangi so'z paydo bo'ldi, fintech revolyutsiya degan bo'ldi. Mana shu eslagan narsalarimizdan ko'pida fintech noanaviy yondashuv orqali yaxshi yechimlar paydo bo'lganligini biz sizlar bilan fintech revolyutsiya deb nomladik. Juda maza qildim gaplashib. Давайте ozgina xulosa qilamiz. Misol uchun Mumtoz aka, qanaqa xulosalar qila olamiz? Ruxsat bersangiz, xulosani gaplashilgan suhbat bo'yicha emas va keyingi qadamlar bo'yicha qilsak, biza vendor sifatida mobil yechimlar, distansion bank xizmat ko'rsatish ilovalarini tashkil qilish nuqtai nazaridan bozorda shunaqa ko'ryapmizki, oxirgi 4-5 yil davomida biza mobil ilova bu bankning vitrinasi xolos. Bunga taklif qilib mijozga kirganidan keyin bundan buyog'iga vitrina emas, ya'ni bankning ichki jarayonlari ham shu vitrinada ko'ringanidek tez, shaffof va boshqarila oladigan bo'lishi kerak deb hisobladik va alohida protsessni, ya'ni jarayonli yondashuv va jarayonli yondashuvni amalga oshirish uchun BPM tizimlarini joriy qilishni boshladik. Ko'p banklarda birinchi bo'lib masalan Sanoat qurilish bankining joyda ilovasini butun o'sha mobil ilovadan ichkari qismidagi barcha jarayonlar o'sha protsess yondashuvi nuqtai nazaridan har bir bosqichda inson omilini yo'qotish, avtomatizatsiya, KPI'lar hisob-kitobi va metrikalarni hisoblash orqali bu jarayonlarni avtomatlashtirish kerak deb hisoblayman va bundan buyog'i trendda va hozirgi asosiy vazifam shunday bo'ldiki, mobil ilova orqali kirib kelgan mijozimizga unga ko'ringanidek tez boshqa jarayon, ya'ni tranzaksion jarayonlarni hozir juda ko'p gaplashdik. Ayniqsa to'lov, kartalar va shunga bog'liq narsalarda bu tranzaksiya va infrastruktura asosiy rol o'ynasa, ichki jarayonlar borki, yana boshqa ko'rinishdagi bu jarayonlar albatta o'sha kredit anaqa lavqatini tekshirish, scoring, kredit ajratish, depozitlar va mutlaq bank ichidagi shu kungacha jarayon deb hisoblanmagan qo'lda yuritiladigan barcha amaliyotlarni avtomatlashtirish nuqtai nazaridan mijozni, taklif qilingan mijozni ichkarida qanday qilib olib qolish, ya'ni shu ilovadan foydalanish uchun hozir unga yetarli emas. Ilovalarning hammasida P2P xizmatlar uchun to'lovlar va bazaviy funksional deyarli barcha ilovalarda bor ichki jarayonlarni avtomatlashtirish nuqtai nazaridan ishlayapman va bunda bitta nuqtasini yana aytmoqchi edim. Chakana amaliyotlardan tashqari juda katta plast turibdi, kichik va o'rta biznes. Mana shu kichik va o'rta biznes nuqtai nazaridan hali o'zimiz ham bir ilovalar yoki tizimlar yaratmoqmiz. Lekin uni mutlaqo tizimli va regulyator tarafidan yoki regulyatordan tashqari tashkilotlar orqali nazorat va uni imkoniyatlar nuqtai nazaridan ishlaydigan kompaniyalar kerak deb hisoblaymiz va shu yo'nalishda bundan keyin rivojlanishmoqda. Mumtoz aka, 100% qo'shilaman gapingizga. Biznes prosesining podxod bo'yicha bilasizmi, hattoki oddiy identifikatsiya bor-ku, mana shu mijozni bir marta o'tirishingiz bilan sizga assalomu alaykum Ulug'bek aka deb qolsa, umuman boshqacha yondashuv bo'ladi-da. Onboarding jarayoni bu ham jarayon. Uni уже лицевой biometriya orqali давным-давно offlaynni
avtomatizatsiya qilsa bo'ladi. Banklarimiz o'zini vaqtida faqat buni funksional yondashuv qilib, ya'ni mani funksiyam buni bir pasportini ko'raman, tekshiraman, to'g'ri kelsa kiritaman. Shunaqa yondashuvda juda uzoqqa bora olmadik. Endi bu jarayon bo'lgani uchun har bir xodim o'zini KPI nuqtai nazaridan ham va o'zini funksiyada uzviylik, ya'ni buni onboarding jarayoni keyingi jarayonni boshlang'ich qismi. Конечно. Keyingi jarayonni boshlang'ich qismigacha necha minut o'tkazyapti buni hisoblash imkoniyatlari bor hozirda. Oldin har bir operatsiyonist oldida bir tutam qog'oz turardi. Xohlagan ketma-ketlikda olib o'sha arizalarni ko'rib chiqib, yo karta ochish bo'lsin, kredit ishlari bo'lsin, xohlagan ketma-ketlikda olib bir uni nazorat qilish imkoniyatlari kam edi. Hozir shuni avtomatlashtirish va nafaqat buni tizimli, ya'ni bu mishleniya, ya'ni ongga ham boshqacha shakllanishiga olib keladi. И plus bu yerda operatsion risklar bor. Agar biz siz bilan qo'z bilan solishtirsak, Shuhrat To'rni Mumtozni adashtirib qabul qilishi mumkin. Mana shu narsalardan ham voz kechish uchun polniy oxirgacha offlaynni ham xuddi onlaynda boshlaganimizdek, offlaynni ham shunaqa avtomatlashtirib Shunaqa. Hozirgi asosiy vazifam shu, ya'ni banklar ichidagi ichki jarayonlarni o'rganish, uni optimizatsiyalash. Transformatsiya degan so'z ana endi aslida boshlandi. U paytda transformatsiya so'zi bor edi xolos, uni instrumentlari juda kam edi. Hozir endi tushunib yetilyapti. Shu BPM so'zida ham esingizda bo'lsa, Ipak yo'li mobile loyihasida ishlab turib BPM so'zini gaplashganimizda ham biz uchun yangi so'z edi. 19-yilda hurmatli muxlislar Mumtozga kirib, bundan buyon ploskiy bir mobil ilova emas, mobil ilovani tagida BPM tizimlarini qo'yamiz va barcha kelayotgan zakaz zayavkalarni BPM orqali o'tkazamiz. Mana shu yondashuvni qo'llayapmiz deganlarda 2019 uchun men uchun mana shu какой-то серьезный сдвиг был. Juda ko'pchilikka tushuntira olmadik ham. O'shaning uchun tushuntira olganlarimiz bilan ishlaganimiz yaxshi loyihalar berdi. Shuhrat aka, как мы с вами подытожим? Endi qarang, ana fintech revolyutsiya yangi termin dedingiz-ku. Da. Yana bittasini esdan chiqardik. Fintech oqsoqol deganini. Chunki bizda bugun oqsoqollar choyxonasi ham bo'ldi. Qaysi ma'noda esladik. Ko'pincha esladik. Rezume sifatida aytadigan bo'lsak, aslida biz shunaqa eski davr aytmayman, 14-15 mesela 18-yil bilan hisoblaganingizda ham shunaqa oldinga sakradi, shunaqa o'zgarish bo'ldiki, 14-yil bilan solishsangiz bu alohida boshqa vселенная, bu boshqa kosmosda, bu boshqa yer bu umuman. Ya'ni juda ham ko'p narsada o'zgarish bo'ldi. Dinamika juda katta bo'ldi. Dinamika shunaqa yugirdikki, to'g'ri ba'zidan orqaga qaramadik, ba'zida yiqilib tushdik qayerdadir yo'lda, lekin dinamika shunaqa kuchli bo'ldiki, bugungi kunga kelib o'sha hozir eslagan narsani ko'pchilik xayolga keltira olmaydi ham. Qanaqa qilib ana o'sha Samarqand bank misolida qanaqa qilib ETSP orqali men bir nima qilishim kerak, nimaga ilovada qilaman-u deganday narsada. Va bu biza masalan bizning tariximiz uchun juda ham bir unikal narsa. Buni qaraganda memoriya yozsa ham bo'ladi. Bolalarga aytib bersa ham bo'ladi. Sabab bu yog'iga уже o'zgarish bo'ladi. Temp kamayadi. Temp kamayadi. Bu yoqda количественный, качественный o'zgarishlar bo'ladi bu yog'iga. Bu yog'iga уже ko'rinmaydigan ish bo'ladi. Chunki ko'rinadigan ishni biz qilib bo'ldik. Ana sakrab tashqaridan ko'rinadi. Bu yoqda faqat aytganlaridek уже 2D emas 3D qilamiz. Logotip o'zgaradi yoki misol uchun TBC ilovaga o'xshab konsept o'zgaradi. Oldingidek masalan ilovani konsepti o'zgaradi va hokazo bo'ladi. Lekin bu imenda chernovoy ish bu yog'i bo'ladi-da. Revolyutsiya qiladigan ish qilish qiyin hozirgi kunda. Bo'ladi u ham. Revolyutsionniy bo'ladi, lekin bizda mana shu 10 yilda 8 yil 10 yilda shunaqa o'zgarishlar bo'lib ketdiki, что biz bunga juda ham o'rganib qoldik. Hozir haqiqatda yoshlar yoki o'zimizga ham xayolimizga ham kelmaydi, ertaga uyg'onsak-ku, masalan uchun mobil ilovalar ishlamasa. Nima qilishni bilmay qolamiz. Och uchasiga ertalab turdik, hech qaysi mobil ilova ishlamayapti. Biz menimcha o'zimiz ham o'chib qolsak kerak, offlayn bo'libdi. Bu juda ham katta bazis ertaga rivojlantirish. Bu narsani yo'qotmaslik kerak. Hozir biz to'g'ri nimalarni burashni boshlashadi, chunki normal holat, chunki juda ham ochilgan. Potok sal направлениясini o'zgartirish kerak, bu sal to'g'irlash boshlanadi, rigorovka.
lekin bu narsani yo'qotmaslik kerak manimcha, chunki bu katta достижение va shu yo'nalishda davom qilish kerak. Hurmatli muxlislar, biza shu fintech rivojlanish paytida nafaqat guvohi bo'lgan ekspertlarni taklif qildik. Bular nafaqat guvohi, aktiv qatnashuvchilari deb aytsak bo'ladi. Gap suhbatimizdan juda maza qildim. Shuhrat aka, Mumtoz aka, juda ko'p narsani esladik. Muxlislarga rahmat deyman, e'tiborlari uchun katta rahmat. Shuhrat aka, rahmat sizlarga. Mumtoz aka, sog' bo'linglar. Sizga katta rahmat. Keyinchalik yana mana shunaqa uchrashib turaylik. Xudo xohlasa. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling.